11-bob. Agrar munosabatlar. Agrar sohada ishlab chiqarish ko'p jihatdan yer bilan bog'liq bo'ladi. Qishloq xo'jaligida takror ishlab chiqarishning muhim xususiyatlaridan biri shundaki, bu sohada ishlab chiqarish jarayoni bevosita tirik mavjudotlar, yer, o'simlik, chorva mollari bilan bog'liq bo'lib, tabiat qonunlari iqtisodiy qonunlar bilan bog'lanib ketadi. Bunda yer mehnat quroli va mehnat predmeti sifatida qatnashadi. Yerning boshqa ishlab chiqarish vositalaridan farqi shundaki, undan foydalanish jarayonida u yeyilmaydi, eskirmaydi. Aksincha, agar yerdan to'g'ri foydalanilsa, uning unumdorligi oshib boradi. Yerning hosil berish qobiliyatiga tuproq unumdorligi deyiladi. Uzoq yillar davomida kishilarning hech qanday aralashuvisiz tabiiy o'zgarishlar natijasida yerning ustki qatlamida o'simlik oziqlanishi mumkin bo'lgan turli moddalarning vujudga kelishi yerning tabiiy unumdorligi deyiladi. Agar tuproq unumdorligi kishilarning tabiatga ta'siri natijasida, ya'ni tuproq tarkibi va dehqonchilik usullarini yaxshilash sun'iy yo'l bilan, masalan, yerni organik va kimyoviy o'g'itlash, ishlab chiqarishni mexanizatsiyalash, ilmiy asoslangan sug'orish, irrigatsiya va melioratsiya kabi ishlab chiqarish usullarini joriy qilish hamda boshqa shu kabi yo'llar bilan amalga oshirilsa, bu iqtisodiy unumdorlikni tashkil qiladi. Yerga egalik qilish, tasarruf etish va undan foydalanish bilan bog'liq bo'lgan munosabatlar agrar munosabatlar deyiladi. O'zbekistonda yer davlat mulki hamda umummilliy boylik bo'lganligi sababli yerga bo'lgan mulkchilik, yerga egalik qilish va yerdan foydalanish masalalari alohida ajratib tahlil qilinishi lozim. Yerga egalik deganda, avvalo, yerga bo'lgan mulkchilik huquqi va uni iqtisodiy jihatdan realizatsiya qilish ko'zda tutiladi. Yerga egalikni yer bo'lgan mulkdor amalga oshiradi. Yerdan foydalanish huquqi bu o'rnatilgan urf-odatlar yoki qonuniy tartibda undan foydalanishni bildiradi. Yerdan foydalanuvchi yer egasi bo'lishi shart emas. Real xo'jalik hayotida yerga egalik qilish va yerdan foydalanishni ko'pincha har xil jismoniy va huquqiy shaxslar, xususan hozir bizda asosan dehqon va fermer xo'jaliklari amalga oshiradi. Agrar munosabatlarning asosini renta munosabatlari tashkil qiladi. Yerning egasiga yerdan foydalanganlik uchun ijarachi tomonidan to'lanadigan haq renta deyiladi. Hozirgi paytda turli mamlakatlarda rentaning vujudga kelish sabablari va shart-sharoitlariga qarab ular quyidagi turlarga ajratiladi. Absolyut, mutlaq yer rentasi. Differensial, tabaqalashgan renta birinchi va renta ikkinchi. Monopol renta, qazilma boyliklar rentasi. Qurilishlar joylashgan yerlardan olinadigan renta. Yer uchastkalarining unumdorligi va joylashgan joydagi farqlar natijasida vujudga keladigan qo'shimcha daromad qiymatning bir qismi renta shaklini oladi va u differensial renta deb ataladi. Differensial renta o'zining kelib chiqish sharoitlariga qarab differensial renta birinchi va differensial renta ikkinchiga bo'linadi. Differensial renta birinchi yerning tabiiy unumdorligi bilan bog'liq bo'lgan, sanoat markazlariga, bozorlarga va aloqa yo'llariga yaqin joylashgan seronum yer uchastkalarida vujudga keladi. Chunki bunday yer uchastkalarida sarf xarajatlar darajasi unumdorligi past, bozorlardan, shaharlardan va markaziy yo'llardan uzoq joylashgan yer uchastkalari mahsulot birligiga to'g'ri keladigan xarajatga nisbatan kam bo'ladi. Natijada yer egalari differensial renta birinchini olishga muvaffaq bo'ladi.
Differensial renta ikkinchi xo'jaliklarni intensiv rivojlantirish, yerning hosildorligini oshirish uchun qo'shimcha xarajatlar sarf qilish bilan, ya'ni qishloq xo'jaligida kimyoviy o'g'itlarni qo'llash, yerlarning meliorativ holatini yaxshilash, qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash va elektrlashtirish darajasi bilan bog'liq holda vujudga keladi. Qaysi xo'jalik o'z ishlab chiqarishida bu ko'rsatilgan omillardan yaxshi foydalansa, bu xo'jaligini intensiv rivojlantirsa, differensial renta ikkinchini olishga muvaffaq bo'ladi. Ko'pgina mamlakatlarda qishloq xo'jaligida yerga xususiy mulkchilik monopoliyasi sharoitida ishlab chiqarishni olib borishga to'g'ri keladi. Hozirgi davrda yerga xususiy mulkchilik bilan bir qatorda boshqa mulkchilik shakllari ham mavjud. Masalan, davlat mulki, vaqf, masjid, cherkov mulklari va boshqalar. Yerga bo'lgan bu mulkchilik shaklidan qat'iy nazar, monopoliyasi ijaraga beriladigan barcha yer uchastkalarining sifatidan qat'iy nazar, yer egalariga absolut renta deb atalgan rentani olishga imkon beradi. Absolut yer rentasining vujudga kelish mexanizmi shundan iboratki, yer egalari yerni ishlovchi ijarachilarga foydalanish uchun ijaraga beradilar va ulardan yerdan foydalanganlik uchun to'lovlar oladilar. Mana shu to'lov absolut yer rentasi deb nom olgan. Agar yer ijaraga berilganda, shu yerda turli xil inshootlar, binolar qurilgan bo'lsa, ularning ijara haqqi alohida hisoblanadi. Renta nazariyasiga ko'ra, qishloq xo'jaligida rentaning yana bir turi, monopol renta ham mavjud. Boshqa yerda uchramaydigan tabiiy sharoit, ba'zan noyob qishloq xo'jalik mahsulotlari, uzumning alohida navlarini, tamaki, sitrus ekinlari, choy va hokazolarning alohida turlarini yetishtirish uchun imkoniyat yaratadi. Bunday tovarlar monopol narxlar bilan sotiladi. Bu narxlarning yuqori bo'lishi ko'pincha to'lovga qodir talab darajasi bilan belgilanadi. Natijada monopol narxlar shunday mahsulotlarning individual qiymatidan ancha yuqori bo'lishi mumkin. Bu esa yer egalariga monopol renta olish imkonini beradi. Faqat qishloq xo'jaligida emas, balki undurma sanoatda ham qo'shimcha daromad olinadi. Ma'lumki, foydali qazilma konlari joylashuvi va demak ishlash uchun qulayligi jihatidan ham, konning boyligi jihatidan ham bir-biridan farq qiladi. Xuddi qishloq xo'jaligidagi singari, o'rta va yaxshi konlardagi korxonalar qo'shimcha foyda oladilar. U ham differensial rentaga aylanadi. Ijara haqi. Renta munosabatlarini qarab chiqarishda rentaning ijara haqidan farqiga e'tiborni qaratish zarur. Agar ijaraga beriladigan yerga oldin bino, inshoot va shu kabilar qurish bilan bog'liq ravishda kapital qo'yilmalar sarflanmagan bo'lsa, ijara haqi va renta miqdoran bir-biriga to'g'ri keladi. Aks holda ijara haqi yer rentasidan farq qiladi. Mustaqilligimizning ilk davridayoq mamlakatimizning birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan yaratilgan bozor iqtisodiyotining 5 tamoyili agrar sohada ham tub burilish yasadi. Islohotlarning birinchi bosqichida mamlakatimiz qishloq xo'jaligi barqarorligini ta'minlash va rejali iqtisodiyotdan bozor iqtisodiyotiga o'tishning dastlabki asoslari yaratildi. Bunda ustuvor yo'nalish qilib shaxsiy tomorqa xo'jaliklarini rivojlantirish belgilangan edi. Ular ixtiyoridagi yer tomorqa xo'jaliklarini rivojlantirish belgilangan edi. Ular ixtiyoridagi yer maydonlari 1989-1995 yillarda 2 barobar ko'paydi. Natijada aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlashda va qishloq xo'jaligini rivojlantirishda barqarorlikka erishildi. Tarmoqda mulkni davlat tasarrufidan chiqarish va xususiylashtirishga muhim ahamiyat berildi. Jumladan 1066 ta davlat xo'jaliklari, savxozlar tugatilib, ular negizida jamoa xo'jaliklari tashkil etildi. Chorvachilik fermalari, bog' va tokzorlar,
kichik yer maydonlari hamda issiqxonalar xususiylashtirildi. Islohotlarning ikkinchi bosqichida yer kodeksi, qishloq xo'jalik kooperativi, shirkat xo'jaligi to'g'risida, fermer xo'jaligi to'g'risida, dehqon xo'jaligi to'g'risidagi qonunlar va tegishli hukumat qarorlari qabul qilinib, me'yoriy hujjatlar tasdiqlandi. Bunday huquqiy bazaning yaratilishi iqtisodiy islohotlarni chuqurlashtirishga zamin yaratdi. Qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishini tashkil qilishning xalqaro andozalar va xalqimiz mentalitetiga mos keladigan shirkat, fermer va dehqon xo'jaliklaridan iborat modeli tanlandi. Shirkat xo'jaliklarida ishlab chiqarish oila pudrati asosida tashkil etildi. Pudratchilarning o'z mehnati natijasidan manfaatdorligini oshiradigan va mas'uliyatini ta'minlaydigan tizim yaratildi. Qishloq xo'jaligida tovar va yetishtiruvchilar faoliyatini erkinlashtirish bosqichma-bosqich olib borildi. Xalqimiz uchun strategik ahamiyatga ega bo'lgan paxta va dondan boshqa barcha mahsulotlarga davlat buyurtmasi bekor qilindi. Yer munosabatlarida yangi tamoyillar joriy qilindi. Shirkat xo'jaliklarida ekin maydonlarini, bog' va tokzorlarni oila pudratchilariga tanlov asosida uzoq muddatga ijaraga berish amalga oshirila boshlandi. Yerni fermer xo'jaliklariga 50 yilgacha va dehqon xo'jaliklariga umrbod foydalanishga berish tizimi yaratildi. Qishloq xo'jalik korxonalarida soliq tizimi takomillashtirilib, 1999-yil 1-yanvardan boshlab ularning bir necha turlari o'rniga yagona yer solig'i joriy etildi. Bu tadbir MDH davlatlari ichida birinchi bo'lib qo'llanila boshlanganligi va hozirgacha amaldaligi muhim ahamiyat kasb etadi. Islohotlarning 3-bosqichi 2000-yildan boshlandi. Bu bosqich qishloq xo'jaligida tovar ishlab chiqaruvchilar haq-huquqlarini himoya qilish ustuvorligi, tovar ishlab chiqaruvchilarning iqtisodiy erkinligini yanada kengaytirish va davlat buyurtmasi bo'yicha yetishtirilayotgan mahsulotlarga baho belgilashda dunyo bozori narxlariga mos keluvchi tizimini shakllantirish. Shirkat xo'jaliklarini birinchi navbatda past rentabelli va zarar ko'rib ishlayotgan korxonalarni fermer xo'jaliklariga aylantirish asosida ularni qayta tashkil etish mexanizmi joriy etilishi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqaruvchilariga xizmat ko'rsatuvchi zamonaviy infratuzilma tizimining barpo etilishi bilan xarakterlanadi. Xizmat ko'rsatish sohalari obyektlarini bozor iqtisodiyot tamoyillari asosida tashkil etish boshlandi. Ular birinchi navbatda yangi fermer xo'jaliklari tuzilayotgan hududlarda barpo etilmoqda. Shunday qilib, qishloq xo'jaligi o'tish davrining murakkab bosqichlarida o'z oldiga qo'yilgan vazifalarni bajara oldi. Respublikada yerga bo'lgan mulkchilik munosabatlarini isloh qilishning boshqa xususiyati shundan iboratki, melioratsiya, irrigatsiya, yerlarning unumdorligini oshirish dasturlarini bajarishni davlat o'z zimmasiga oldi. Buni bizdagi dehqonchilikning xususiyati taqozo qiladi. Bu xususiyat faqat sug'oriladigan yerlarga xosdir. Respublikada barcha haydaladigan yerlarning 4dan 3 qismidan ko'prog'i 4,2 million gektar sug'oriladigan yerlar bo'lib, uning yarmidan ko'prog'i yaxshi meliorativ holatda, qolgan yerlar esa melioratsiya ishlari, qayta o'zlashtirish, kollektor drenaj tarmoqlarini rekonstruksiya qilishni olib borishni talab qiladi. Hozirgi vaqtda sug'orib kelingan har gektar yerni qayta o'zlashtirish uchun 1990-yilgi darajadan 14-15 barobar ko'p xarajat talab qilinadi. Bundan xulosa shundaki, birorta ham fermer irrigatsiya va melioratsiya ishlarini o'zi mustaqil amalga oshira olmaydi. Faqat davlatgina melioratsiya tarmoqlarini rekonstruksiyalashga, qurishga va irrigatsiya tadbirlarini amalga oshirishga qodirdir. Qishloq xo'jaligini isloh qilishning muhim yo'nalishi bu shaxsiy tomorqalarni kengaytirish, yangi sug'oriladigan yerlarni shaxsiy xo'jaliklar va bog' dala hovli uchastkalariga ajratib berish yo'li bilan aholini yer bilan ta'minlashdan iboratdir. Shu ko'rilgan chora-tadbirlar hisobiga birinchidan qishloq joylarda
ishsizlikning kuchayib borish xavfini barham toptirishga, ikkinchidan, aholining real daromadlarini oshirishga, uchinchidan, aholini hayotiy muhim oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashdagi keskinlikka barham berishga va to'rtinchidan, yakka tartibda uy-joy qurilish ko'lamini ancha kengaytirishga muvaffaq bo'lindi. Respublikada agrar islohotlarning navbatdagi yo'nalishi bu qishloq xo'jalik ishlab chiqarishning tarkibiy tuzilishini takomillashtirishdir. Bunda xo'jaliklarga erkin maydonlari tarkibini va ishlab chiqarish hajmini mustaqil belgilash huquqi beriladi. Don mustaqilligiga erishish va boshqa oziq-ovqat mahsulotlarini tayyorlashni tiklash yo'li izchil amalga oshirilishi natijasida donli ekinlar maydoni ancha kengaydi. Paxta ekiladigan maydonlar esa tegishli ravishda qisqardi. Don yetishtirishni ko'paytirib borish, uni chetdan keltirishni qisqartirish va qisqa davrda to'liq don mustaqilligiga erishish imkonini berdi. Respublikada agrar islohotlarni chuqurlashtirishning navbatdagi yo'nalishi barcha davlat va shirkat qishloq xo'jalik korxonalarini birinchi navbatda zarar ko'rib ishlayotganlarini fermer xo'jaliklariga aylantirishdan iboratdir. Bunda birlamchi qishloq xo'jalik bo'g'ini bo'lmish fermer xo'jaliklariga moddiy texnikaviy va boshqa resurslar ta'minoti, texnika, agrokimyo xizmati ko'rsatadigan ishlab chiqarish infratuzilmalari tashkil etilishi lozim. Bu borada bugungi kunga qadar amalga oshirilgan chora-tadbirlar natijasida fermer xo'jaliklari jadal ravishda rivojlanib bormoqda. 2017-yil 1-yanvar holati bo'yicha faoliyat yuritayotgan fermer xo'jaliklarining soni 132.356 tani tashkil etib, ularga biriktirilgan umumiy yer maydoni 5806.2 ming gektarga teng bo'lgan va bitta fermer xo'jaligiga o'rtacha 43.9 gektar yer maydoni to'g'ri kelgan. Respublikamizda kelgusida agrar sohada zamonaviy agrotexnologiyalarning joriy etilishi natijasida 2020-yilda boshoqli don yetishtirishni 16.4% ga oshirib, uning hajmini 8.500.000 tonnaga yetkazish, kartoshka yetishtirishni 35% ga, sabzavotni 30% ga, meva va uzumni 21.5% ga oshirish ko'zda tutilmoqda. Bu esa shu turdagi oziq-ovqat mahsulotlarini eksport qilish hajmi sezilarli darajada ortishini ham ta'minlaydi. Zamonaviy texnologiyalar asosida paxta tolasini va meva-sabzavot mahsulotlarini chuqur qayta ishlash tashqi va ichki bozorda talab yuqori bo'lgan tayyor, ekologik toza to'qimachilik va yengil sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmini 2030-yilda 5.6 marta, meva-sabzavot mahsulotlarini qayta ishlash hajmini esa 5.7 marta oshirish imkonini beradi. O'n ikkinchi bob. Yalpi milliy mahsulot. Milliy iqtisodiyot ko'plab o'zaro bog'liq iqtisodiy unsurlardan iborat bo'lgan murakkab iqtisodiy tizimdir. Mazkur unsurlar o'rtasidagi amalda tarkib topgan munosabatlarning butun majmui iqtisodiyotning tarkibiy tuzilmasini tavsiflab beradi. Milliy iqtisodiyot barcha tarmoqlar va sohalarni, mikro va makro darajadagi iqtisodiyotlarni, funksional iqtisodiyotni, ko'plab infratuzilmalarni o'z ichiga olgan yaxlit iqtisodiyotdir. Milliy xo'jalikning tarkib topgan tuzilishi ijtimoiy mehnat taqsimoti rivojining natijasi hisoblanadi. Milliy iqtisodiyotning tarkibiy tuzilishi mamlakatda mavjud bo'lgan ishlab chiqarish resurslari, ularning ijtimoiy mehnat taqsimoti asosida ajralib chiqqan iqtisodiy subyektlar o'rtasidagi taqsimot majmui, mazkur subyektlar ishlab chiqarish hajmlari, milliy mahsulotlarni ishlab chiqarish, taqsimlash, ayirboshlash va iste'mol qilish jarayonlarida shakllanuvchi tarkibiy qismlari o'rtasidagi munosabat sifatida namoyon bo'ladi. Milliy iqtisodiyotda ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish hajmi va ularning o'sishi
ko'rsatkichlar tizimi orqali aniqlanib, tahlil qilinadi. Butun milliy iqtisodiyotning holatini tavsiflovchi muhim makroiqtisodiy ko'rsatkichlar quyidagilar hisoblanadi. Yalpi milliy mahsulot (YMM), yalpi ichki mahsulot (YAIM), sof milliy mahsulot (SMM), milliy daromad (MD). Aholi jon boshiga to'g'ri keluvchi yalpi milliy mahsulot, yalpi ichki mahsulot, sof milliy mahsulot, milliy daromad. Davlat byudjeti taqchilligi, inflyatsiyaning o'sish sur'ati, qishloq xo'jaligi, sanoat, xizmat ko'rsatish o'sish sur'ati. Ishsizlik darajasi, ishsizlar soni, aholining ish bilan bandligi darajasi, aholining turli ne'matlar va xizmatlar iste'moli hajmi, ish haqining minimal miqdori. To'lov balansi holati, import, eksport, savdo oboroti, milliy boylik va boshqalar. Bu ko'rsatkichlar moddiy ishlab chiqarish va nomoddiy xizmat ko'rsatish sohalaridagi barcha xo'jaliklar iqtisodiy faoliyatining umumiy va pirovard natijalarini qamrab oladi. Ijtimoiy takror ishlab chiqarish natijasida mamlakat miqyosida milliy mahsulot yaratiladi. Milliy mahsulot barcha moddiy va nomoddiy ne'matlar hamda xizmatlarni o'z ichiga olib, uning hajmi iqtisodiyot taraqqiyotida ahamiyatli o'rin tutadi. Shunga ko'ra, milliy mahsulot hajmini aniqlash, uning tarkibi va harakat shakllarini o'rganish doimiy ravishda iqtisodiy fanlarning asosiy muammolaridan biri bo'lib hisoblanadi. Mamlakatda hozir milliy hisob tizimiga o'tilib, mamlakatda vujudga keltirilgan milliy mahsulot, ya'ni tovarlar va xizmatlar yig'indisi yalpi ichki mahsulot deb atalib boshlandi. Yalpi ichki mahsulot bu ma'lum vaqt davomida, masalan, 1 yilda yaratilgan va bevosita iste'molchilarga borib yetadigan barcha tayyor mahsulot va ko'rsatilgan xizmatlarning bozor narxidagi qiymati. Yalpi ichki mahsulot moddiy ne'matlar ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohalari yillik faoliyatining umumiy samarasi bo'lib hisoblanadi. Birinchi bor bu ko'rsatkich 1934-yilda Simon Kuznets tomonidan taklif etilgan. Yalpi ichki mahsulot umumlashtiruvchi iqtisodiy ko'rsatkich bo'lib, u faqat mazkur mamlakat ishlab chiqarish omillaridan foydalangan holda mamlakat ichida yaratilgan tovar va xizmatlar jami qiymatining bozor narxlaridagi ifodasini namoyon etadi. U barcha ishlab chiqaruvchilar tomonidan qo'shilgan qiymatlar yig'indisi sifatida namoyon bo'ladi. Yalpi ichki mahsulot xuddi yalpi milliy mahsulot kabi hisoblanadi, biroq undan xorijiy mamlakatlar bilan hisob-kitoblar qoldig'iga teng bo'lgan miqdorda farq qiladi. Ya'ni yalpi ichki mahsulot ko'rsatkichiga mazkur mamlakatning chet ellardagi ishlab chiqarish omillaridan keluvchi tushumlari, omillar bo'yicha daromadlari hamda mazkur mamlakatda xorijiy investorlar tomonidan olingan omillar bo'yicha daromadlar o'rtasidagi farq qo'shilsa, yalpi milliy mahsulot ko'rsatkichi hosil bo'ladi. Yalpi milliy mahsulot va yalpi ichki mahsulot o'rtasidagi farq u qadar ahamiyatli emas. Bu farq rivojlangan mamlakatlarda yalpi ichki mahsulotning 1% kami yoki ko'pini tashkil etadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti statistika xizmati asosiy ko'rsatkich sifatida yalpi ichki mahsulotdan foydalanishni tavsiya etadi. Yaqin vaqtlarga qadar AQSh va Yaponiyada yalpi milliy mahsulot ko'rsatkichi qo'llanilar edi. Endilikda bu mamlakatlar ham yalpi ichki mahsulot ko'rsatkichini qo'llay boshladilar. Yalpi ichki mahsulot milliy iqtisodiyotda yil davomida ishlab chiqarilgan barcha pirovard mahsulot, xizmatlarning bozor narxlaridagi summasini ifodalaydi. Biz bilamizki, joriy yilda ishlab chiqilgan barcha mahsulotlar sotilmasligi mumkin. Ularning bir qismi zaxiralarni to'ldiradi.
Ya'ni, yalpi ichki mahsulot hajmini hisoblab topishda zaxiralarning har qanday o'sishi hisobga olinishi zarur. Chunki yalpi ichki mahsulot yordamida joriy yildagi barcha mahsulotlar sotilgan va sotilmagan hisobga olinadi. Milliy ishlab chiqarishning yalpi hajmini to'g'ri hisoblab chiqish uchun mazkur yilda ishlab chiqarilgan barcha mahsulot va xizmatlar bir marta hisobga olinishi zarur. Yalpi ichki mahsulot hajmini topishda sotilgan va qayta sotilgan mahsulotlarni ko'p marta hisobga olishlarini bartaraf qilish uchun iqtisodiyotning barcha tarmoqlarida yaratilgan qo'shilgan qiymatlar yig'indisi olinadi. Qo'shilgan qiymat bu korxona tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulot qiymatidan mol yetkazib beruvchilar sotib olingan, iste'mol qilingan xomashyo va materiallar, yonilg'i, moylash materiallari, energiya va boshqa inventarlar qiymati chiqarib tashlangandan keyin qolgan qismining bozor qiymatidir. Yalpi milliy mahsulot va yalpi ichki mahsulot ishlab chiqarish yalpi hajmining ko'rsatkichi sifatida bitta muhim kamchilikka ega. Ular mazkur yilda ishlab chiqarish jarayonida foydalanilgan asosiy kapitalning o'rnini qoplash uchun zarur bo'lgan qiymatni ham o'z ichiga oladi. Yalpi ichki mahsulotdan joriy yilda ishlab chiqarish jarayonida iste'mol qilingan asosiy kapital qiymati yoki yillik amortizatsiya summasi ayirib tashlansa, sof milliy mahsulot ko'rsatkichi hosil bo'ladi. Sof milliy mahsulot qiymatiga davlat tomonidan o'rnatilgan egri soliqlar summasi kiradi. Egri soliqlar korxona tomonidan o'rnatiladigan narxga qo'shimcha hisoblanadi. Bunday soliqlar og'irligi iste'molchi zimmasiga tushadi va uning hisobiga o'zlarining daromadining bir qismini yo'qotadi. Shuning uchun hozirgi davrda hisob tizimida sof milliy mahsulotdan egri soliqlar chiqarib tashlansa, milliy daromad ko'rsatkichi hosil bo'ladi deb ko'rsatiladi. Amaliyotda ishlab chiqarilgan va foydalanilgan milliy daromad farqlanadi. Ishlab chiqarilgan milliy daromad bu yangidan yaratilgan qiymatning butun hajmi. Foydalanilgan milliy daromad bu ishlab chiqarilgan milliy daromaddan yo'qotishlar, tabiiy ofatlar, mahsulotlarni zaxirada saqlashdagi yo'qotishlar va hokazo va tashqi savdo qoldig'i chiqarib tashlangan miqdorga teng. Milliy daromadni daromadlar barcha turlarini amortizatsiya ajratmasi va biznesga egri soliqlardan tashqari qo'shib chiqish yo'li bilan ham aniqlash mumkin. Milliy daromadning bir qismi, jumladan ijtimoiy sug'urtaga ajratmalar, korxona foydasidan to'lanuvchi soliqlar va korxonaning taqsimlanmaydigan foydasi amalda uy xo'jaliklari qo'liga kelib tushmaydi. Aksincha, uy xo'jaliklari oladigan daromadning bir qismi, masalan, ijtimoiy to'lovlar, ular mehnatining natijasi hisoblanmaydi. Shaxsiy daromad ko'rsatishini topish uchun milliy daromaddan uy xo'jaliklari qo'liga kelib tushmaydigan daromadlarning yuqoridagi 3 ta turini chiqarib tashlashimiz hamda joriy mehnat faoliyatining natijasi hisoblanmagan daromadlarni unga qo'shishimiz zarur. Shaxsiy daromaddan individual soliqlar to'langandan keyin uy xo'jaliklarining to'liq tasarrufida qoladigan daromad shakllanadi. Soliqlar to'langandan keyingi daromad uy xo'jaliklari eng oxirida ega bo'ladigan daromad hisoblanib, alohida shaxs va oilalar o'z tasarrufida bu daromadlarning bir qismini iste'mol uchun sarflaydi va boshqa qismini jamg'armaga yo'naltiradi. Milliy mahsulotni hisoblashda milliy hisoblar tizimidan foydalaniladi. Milliy hisoblar tizimi bu barcha asosiy iqtisodiy jarayonlarni, takror ishlab chiqarish sharoitlari, jarayonlari va natijalarini tavsiflovchi o'zaro bog'liq makroiqtisodiy ko'rsatkichlar, tasniflar va guruhlar tizimi.
Milliy hisoblar tizimi uzoq yillar davomida turli mamlakatlardagi ko'plab iqtisodchi olim va mutaxassislar tomonidan ishlab chiqilgan va takomillashtirilib kelingan. Jumladan, klassik iqtisodchi Petti jahonda birinchi bo'lib o'z mamlakati milliy daromad hajmini hisoblash ishlarini amalga oshirib, makroiqtisodiy ko'rsatkichlar tizimining zarurligini tushunib yetgan edi. Fiziokratlar maktabi asoschisi Fransua Kene esa milliy iqtisodiyotning birinchi makroiqtisodiy modelini yaratdi. Biroq makroiqtisodiy ko'rsatkichlar tizimiga bo'lgan kuchli ehtiyoj 20-asrning 20-30-yillarida vujudga keldi. Sobiq ittifoqda xalq xo'jaligi balansi deb nomlanuvchi ko'rsatkich va jadvallar tizimi ishlab chiqildi. G'arb mamlakatlarida mazkur tizimning ishlab chiqilishi 1929-1933-yillardagi Buyuk depressiyadan keyin boshlandi. Bu tizimning o'ziga xos bir qator muhim qoidalari dastlab Alfred Marshall, keyinchalik John Keynes tomonidan shakllantirildi. Bunday hisoblar Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan e'lon qilingan milliy hisoblar va yordamchi jadvallar tizimi nomli hujjat asosida xalqaro statistikada standart tizim sifatida 1953-yildan boshlab qo'llanila boshlandi. Hozirgi davrda dunyoning 100 dan ortiq mamlakatlarida, shu jumladan O'zbekistonda mazkur tizim keng qo'llaniladi. Milliy hisoblar tizimiga asosan yalpi ichki mahsulot 3 xil usul bilan hisoblanishi mumkin. Birinchi, qo'shilgan qiymatlar bo'yicha yondashuv. Ikkinchi, sarf xarajatlar bo'yicha yondashuv. Uchinchi, daromadlar bo'yicha yondashuv. Yalpi ichki mahsulotni hisoblashga qo'shilgan qiymatlar bo'yicha yondashuvda milliy iqtisodiyotning barcha tarmoqlari bo'yicha yaratilgan qo'shilgan qiymatlar qo'shib chiqiladi. Bu usul bilan hisoblangan yalpi ichki mahsulot alohida tarmoqlarning shu mahsulotni yaratishdagi o'rnini va hissasini aniqlash imkonini beradi. Yalpi ichki mahsulotni hisoblashga sarf xarajatlar bo'yicha yondashuvda mazkur yilda ishlab chiqarilgan barcha mahsulotlar hajmini sotib olishga qilingan barcha sarflar qo'shib chiqiladi. Milliy iqtisodiyotda ishlab chiqarilgan pirovard mahsulotlarni mamlakat ichida xo'jalikning 3 ta subyekti, uy xo'jaliklari, davlat, tadbirkorlar hamda tashqaridan chet ellik iste'molchilar sotib olishi mumkin. Yalpi ichki mahsulotni hisoblashga daromadlar bo'yicha yondashuvda mazkur yilda ishlab chiqarilgan pirovard mahsulot hajmidan olingan barcha daromadlar uy xo'jaliklari ixtiyoriga ish haqi, renta to'lovlari, foiz va foyda shaklida kelib tushadi. Shu sababli bu usulda yalpi ichki mahsulot pirovard mahsulot hisobidan olingan ana shu barcha daromadlarni qo'shib chiqish orqali aniqlanadi. Har uchala usul bilan hisoblangan yalpi ichki mahsulot ko'rsatkichi hajmi statistik xatolar istisno etilganda o'zaro teng bo'lishi lozim. Shu bilan birga har uchala usul bilan yalpi ichki mahsulot ko'rsatkichini hisoblashda o'ziga xos talablarga amal qilinishi talab etiladi. O'zbekistonning 2030-yilgacha mo'ljallangan ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish strategiyasiga muvofiq iqtisodiy rivojlanish darajasi jihatidan o'rta, yuqori daromadli mamlakatlar qatoriga kirishi rejalashtirilgan. Bu haqda Respublikamizning birinchi prezidenti Islom G'aniyevich Karimov o'z ma'ruzalarida ayni shu ko'z bilan qaraydigan bo'lsak, ya'ni jahon iqtisodiyotining rivojlanish jarayonlarini chuqur tahlil qilgan, o'zimizning resurs va imkoniyatlarimizni real baholagan holda biz oldimizga aniq maqsadni, ya'ni 2030-yilga borib mamlakatimizda yalpi ichki mahsulot hajmini kamida 2 barobar oshirish vazifasini qo'yishimiz uchun bugun hech shubhasiz barcha asoslarimiz bor. Bu yo'lda tub tarkibiy o'zgarishlarni amalga oshirish hisobidan sanoatni jadal rivojlantirish va yalpi ichki mahsulotda uning ulushini 2015-yildagi 33.5% dan 40% ga yetkazish.
Qishloq xo'jaligi ulushini esa 16,6% dan 8-10% ga kamaytirish, energiyani tejaydigan zamonaviy texnologiyalarni keng joriy etish evaziga yalpi ichki mahsulot uchun sarflanadigan energiya hajmini taxminan 2 barobar qisqartirishga erishmog'imiz zarur. Biz o'z oldimizga qo'ygan vazifalar qanchalik asosli ekanini quyidagi hisob-kitoblar ko'rsatib turibdi. Mamlakatimiz yalpi ichki mahsulotining 2016-2030 yillarda 2 barobar ko'payishiga erishish uchun o'rtacha yillik o'sish sur'atlari 4,8% darajasida bo'lishi ta'minlash zarur. Agar keyingi 11 yilda bu ko'rsatkich 8% dan yuqori bo'lib kelganini hisobga oladigan bo'lsak, bu vazifani amalga oshirish uchun mustahkam asos va zamin borligi yaqqol ayon bo'ladi, degan fikrlarni bildirganlar. Shu maqsadda 2015-2030 yillarda yalpi ichki mahsulot umumiy hajmini 2,6 marta ko'paytirish lozim bo'ladi. Ushbu vazifani hal qilish uchun O'zbekiston 2015-2019 yillarda tarkibiy o'zgarishlar, ishlab chiqarishni modernizatsiyalash va diversifikatsiyalashni ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar dasturi qabul qilingan bo'lib, ushbu dasturda 4081 milliard dollar qiymatga ega bo'lgan 846 ta investitsion loyihani amalga oshirish ko'zda tutilgan. Shuningdek, ushbu dasturda yalpi ichki mahsulotni 2015-2019 yillardagi o'rtacha yillik o'sishi kamida 8% va sanoat mahsulotini ishlab chiqarish 9% bo'lishi ko'zda tutilgan. Natijada sanoatning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 2020-yilda 37,2% ga yetadi. O'n uchinchi bob: iste'mol, jamg'arish va investitsiyalar. Mamlakatda yaratiladigan yalpi milliy daromad iste'mol va jamg'arish maqsadlarida sarflanadi. Ular milliy iqtisodiyotning muvozanatini ta'minlashda hamda mamlakatda sog'lom pul muomalasiga erishishda muhim rol o'ynaydi. Yalpi sarflarning asosiy tarkibiy qismini iste'mol tashkil qiladi. Iste'mol jamiyat iqtisodiy ehtiyojlarini qondirish maqsadida ishlab chiqarilgan tovar va xizmatlardan foydalanish jarayonidir. Iste'mol ikki turga bo'linadi: oraliq iste'mol va yakuniy iste'mol. Unumli, ya'ni oraliq iste'mol bevosita ishlab chiqarish jarayoniga tegishli bo'lib, ishlab chiqarish vositalari va ishchi kuchining iste'mol qilinishini, ya'ni ulardan ishlab chiqarish maqsadida foydalanish jarayonini anglatadi. Shaxsiy, ya'ni yakuniy iste'mol ishlab chiqarish jarayoni oxiriga yetgandan keyin ro'y beradi. Bunda tovarlar va xizmatlardan iste'molchilar bevosita foydalanadilar. Milliy daromadning jamiyat a'zolari moddiy va ma'naviy ehtiyojlarini qondirishga sarflanadigan qismi iste'mol fondi deb aytiladi. Iste'mol fondi butun aholining shaxsiy iste'molini aholiga ijtimoiy xizmat qiladigan muassasalardagi, shuningdek ilmiy muassasalar va boshqarishdagi barcha sarflarni o'z ichiga oladi. Iste'mol sarflari bu aholi joriy daromadlarining tirikchilik ne'matlari va xizmatlar uchun ishlatiladigan qismidir. Daromadlarning iste'mol sarflaridan ortib qolgan qismi jamg'ariladi. Jamg'arish bu aholi, korxona va davlat joriy daromadlarining kelajakdagi ehtiyojlarini qondirish va daromad olish maqsadlarida to'planib borishidir. Iste'mol bilan jamg'arish o'rtasida teskari proporsionallik mavjud. Aholi daromadi tarkibida iste'mol sarflari ulushi qanchalik yuqori bo'lsa, jamg'arish ulushi shunchalik kam bo'ladi. Jamg'arishning o'sishi esa iqtisodiy ma'noda mablag'larning iste'mol buyumlari xarid qilishda, investitsion tovarlar xarid qilishga yo'naltirilishini bildiradi. Shundan kelib chiqib, jamg'arishni muddat jihatdan kechiktirilgan iste'mol sifatida qarash mumkin. Lekin jamg'arishning aholi iste'moliga aylangunicha ma'lum davr o'tishi lozim bo'ladi. Mana shu davr oralig'ida iqtisodiyot muvozanati keskinlashadi. Shuning uchun ham
aholi iste'moli va jamg'arishi o'rtasidagi muvozanatni doimiy ravishda tahlil qilib borish maqsadga muvofiq. Aholi iste'moli va jamg'arish mamlakatning ijtimoiy va iqtisodiy holatini belgilaydi. Makroiqtisodiy ko'rsatkichlar tarkibida ushbu ikki iste'mol va jamg'arish ko'rsatkichlari aholi turmush darajasi va farovonligi darajasini belgilaydi. Shu sababli aholi iste'moli va jamg'arishlar nisbati muhim ahamiyatga ega. Aholi iste'moli tarkibida qanchalik xizmatlarning ulushi ko'p bo'lsa, o'sha mamlakat aholisining turmush darajasi yaxshiligidan dalolat beradi. Masalan, iqtisodiyoti rivojlangan mamlakatlarda aholi iste'moli xarajatlari tarkibida xizmatlarning ulushi 50-60% ni tashkil etadi. Iqtisodiy qoloq mamlakatlarda esa u 30% dan oshmaydi. Iste'mol va jamg'arish darajasini aniqlab beruvchi asosiy omil milliy daromad hisoblanadi. Lekin milliy daromad tarkibida to'g'ri soliqlar ham mavjud bo'ladi. Shu sababli soliqlar to'langandan keyin aholi qo'lida qoladigan daromad iste'mol sarflari va shaxsiy jamg'arish yig'indisiga teng bo'ladi. Iste'mol va shaxsiy jamg'arishning darajasi yalpi daromaddan bevosita soliqlar to'langandan keyingi qolgan qismi bilan aniqlanadi. Yalpi daromadning bu qismi ixtiyordagi yoki sof daromad deb aytiladi. Iste'mol va jamg'arish hajmi hamda unga ta'sir ko'rsatuvchi omillar o'rtasidagi bog'liqlik iste'mol va jamg'arish funksiyasi deyiladi. Klassik iqtisodchilar fikriga ko'ra, iste'mol real foiz stavkasining pasayib boruvchi funksiyasi hisoblanadi. Iste'mol va jamg'arish hajmiga daromaddan tashqari yana bir qator omillar ta'sir ko'rsatadi. Bu omillar ikki guruhga bo'linadi. Obyektiv omillar hamda subyektiv omillar. Obyektiv omillar alohida iste'molchining ixtiyoriga, idrokiga bog'liq bo'lmagan omillardan iborat bo'lib, ulardan asosiylari quyidagilar: barcha xo'jaliklar tomonidan jamg'arilgan mol-mulk, narxlar darajasi, real foiz stavkalari, iste'molchining qarzdorligi darajasi, iste'molchilarni soliqqa tortish darajasi. Subyektiv omillar asosan iste'molchining o'ziga, uning ruhiyati va bozordagi xatti-harakatiga bog'liq bo'ladi. Bu quyidagi omillardir: iste'mol va jamg'arishga bo'lgan moyillik, kelgusidagi narx, pul daromadlari, soliqlar, tovarlar mavjudligi darajasining o'zgarishiga nisbatan munosabat. Iqtisodiyotning barqaror rivojlanishi, tadbirkorlik faoliyatining samarali amalga oshirishda jamg'arish jarayonlarining ahamiyati beqiyosdir. Shunga ko'ra, jamg'arishning mohiyati, uning omillari va samaradorligi ko'rsatkichlarini alohida ko'rib chiqish maqsadga muvofiq. Jamg'arish bu aholi, korxona va davlat joriy daromadlarining kelajakdagi ehtiyojlarini qondirish va daromad olish maqsadlarida to'planib borishdir. Jamg'arish deb milliy daromad bir qismining asosiy va aylanma kapitallarni, shuningdek, ehtiyoj zaxiralarini ko'paytirish uchun sarflanishiga aytiladi. Qamrab olish sohalari hamda o'z maqsadiga ko'ra jamg'arish ikki turga bo'linadi. Ishlab chiqarish sohasidagi jamg'arish. Ijtimoiy madaniy sohadagi noishlab chiqarish jamg'arishi. Amalda jamg'arish kapital mablag'lar yoki investitsion sarflash shaklida yuzaga chiqib, u yangi asosiy kapitalni hosil qilish, ishlab chiqarishni kengaytirish, rekonstruksiyalash va yangilashga qilinadigan xarajatlarni ifodalaydi. Ishlab chiqarish va noishlab chiqarish maqsadidagi jamg'arish bir-biridan farqlanadi. Jamg'arilgan mablag'larning moddiy ishlab chiqarish sohasining asosiy kapitallarini va aylanma mablag'larni kengaytirishga ketadigan qismi ishlab chiqarish sohasidagi jamg'arish summasini hosil qiladi. Ishlab chiqarish sohasidagi jamg'arish iqtisodiy o'sishning muhim omili hisoblanadi. Ijtimoiy madaniy sohadagi jamg'arish uy-joy fondini, kasalxonalar, o'quv muassasalari, madaniyat,
sog'liqni saqlash, sport muassasalari, ya'ni nomoddiy ishlab chiqarish tarmoqlarini kengaytirish, rekonstruksiyalash, yangilashga sarflanadi. Noishlab chiqarish sohasini kengaytirish ham ishlab chiqarishni rivojlantirishning zarur shartidir. Jamg'arish summasi, uning hajmi va tarkibi takror ishlab chiqarish sur'atlarini belgilaydi va belgilab beruvchi, hal qiluvchi omildir. Investitsiyalar asosiy va aylanma kapitalni qayta tiklash va ko'paytirishga, ishlab chiqarish quvvatlarini kengaytirishga qilingan sarflarning pul shaklidagi ko'rinishidir. Investitsiya lotin tilidan olingan bo'lib, kiyintirmoq degan ma'noni anglatadi. U pul mablag'lari, bank kreditlari, aksiya va boshqa qimmatli qog'ozlar ko'rinishida bo'ladi. Investitsiyalarning ikki turini farqlash lozim. Real investitsiyalar, nominal investitsiyalar. Pul mablag'lari ko'rinishidagi investitsiyalarga nominal investitsiya, ana shu pul mablag'lariga sotib olish mumkin bo'lgan investitsiyalarga esa real investitsiya deyiladi. Investitsiyalarni ro'yobga chiqarish bo'yicha amaliy harakatlar investitsion faoliyat. Investitsiyalarni amalga oshiruvchi shaxs esa investor deyiladi. Investitsiya faoliyati quyidagi manbalar hisobiga amalga oshiriladi. Investorlarning o'z moliyaviy resurslari hisobidan foyda, amortizatsiya ajratmalari, pul jamg'arishlari va hokazo. Qarz olingan moliyaviy mablag'lar hisobidan obligatsiya zayomlari, bank kreditlari. Jalb qilingan moliyaviy mablag'lar hisobidan aksiyalarni sotishdan olingan mablag'lar, jismoniy va huquqiy shaxslarning pay va boshqa to'lovlari. Davlat byudjeti mablag'lari hisobidan, chet ellik mablag'lar hisobidan. Investitsiyalarga sarflar darajasini ikkita asosiy omil belgilab beradi. Investitsiya sarflaridan kutilayotgan foyda normasi, foiz stavkasi. Investitsiyalarga qilinadigan sarflarning harakatlantiruvchi motivi foyda hisoblanadi. Tadbirkorlar ishlab chiqarish vositalarini qachonki ular foyda keltiradigan bo'lsa, sotib oladilar. Investitsiyalar darajasini belgilaydigan ikkinchi omil foizning real stavkasi hisoblanadi. Foiz stavkasi bu real asosiy kapitalni sotib olish uchun zarur bo'lgan, band qilingan pul kapitaliga korxona to'lashi lozim bo'lgan pul miqdori hisoblanadi. Agar kutilayotgan sof foyda normasi foiz stavkasidan ortiq bo'lsa, investitsiyani amalga oshirish maqsadga muvofiq bo'ladi. Aksincha, foiz stavkasi kutilayotgan sof foyda normasidan ortiq bo'lsa, investitsiyalash samarasiz hisoblanadi. Investitsiya darajasiga kutilayotgan sof foyda normasi va foiz stavkasidan tashqari boshqa quyidagi omillar ham ta'sir ko'rsatadi. Birinchi, mashina va uskunalarni xarid qilish, ishlatish va ularga xizmat ko'rsatish xarajatlari. Ikkinchi, tadbirkorlardan olinadigan soliq miqdori. Uchinchi, texnologik o'zgarishlar. Yalpi sarflarning investitsiyalarga oid qismi yalpi investitsiyalar deb aytiladi. Yalpi investitsiyalar bilan bir qatorda sof investitsiyalar degan tushuncha ham bor. Yalpi investitsiyalar joriy yil davomida iste'mol qilingan asosiy kapitalni qoplashga mo'ljallangan hamda iqtisodiyotdagi kapital hajmiga har qanday sof qo'shimchalardan iborat barcha investitsion tovarlarni o'z ichiga oladi. Sof investitsiyalar joriy yil davomida qo'shimcha ravishda jalb qilingan investitsion tovarlardan iborat. Boshqacha qilib aytganda, sof investitsiya yalpi investitsiya bilan amortizatsiya ajratmalarining ayirmasiga teng. Sof investitsiya asosiy va aylanma kapitalning o'sishini ta'minlaydi. Yalpi investitsiyalar bilan amortizatsiya hajmi o'rtasidagi nisbat iqtisodiyot rivojlanishining holatini ko'rsatadi. O'n to'rtinchi bob. Ishchi kuchi va uning bandligi. Ishchi kuchi deganda mamlakat aholisining mehnatga jismonan va aqliy jihatdan layoqatli bo'lgan hamda
milliy iqtisodiy sohalarda faoliyat ko'rsatib yurganlarning umumiy soni tushuniladi. Mehnatga layoqatlilar qatoriga 16 yoshdan 55 yoshgacha bo'lgan ayollar, 16 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan erkaklar, katta yoshdagi ishlovchi aholi kiradi. Respublikada ishchi kuchi resurslarining 2016-yildagi o'rtacha soni 17,9 million kishini tashkil qilib, bu mamlakat aholisining 58,7% ga tengdir. Ishchi kuchini takror hosil qilish insonning jismoniy kuchi va aqliy qobiliyatlarini uzluksiz qayta tiklab va ta'minlab turish, yangi ishchi avlodini tayyorlash, ularning mehnat malakasini oshirib borish, umumiy bilim va kasbiy tayyorgarlik darajasining o'sishini ta'minlash demakdir. Ishchi kuchini takror yaratish xodimlarni ishlab chiqarishga jalb etishni, tarmoqlar, korxonalar, mintaqalar o'rtasida mehnat resurslarini taqsimlash va qayta taqsimlashni, ularning xodimlarga bo'lgan ehtiyojlari qondirilishini va ayni paytda aholining ish bilan to'la va samarali band bo'lishini ta'minlaydigan ijtimoiy iqtisodiy mexanizmini yaratishni ham o'z ichiga oladi. Ishchi kuchini takror hosil qilish nisbatan mustaqil iqtisodiy va ijtimoiy muammo bo'lib, bu muammo aholining tabiiy harakatlari shaklida namoyon bo'ladi. Shu sababli ishchi kuchini takror hosil qilishning asosi aholining tabiiy yo'nalishidir. Ishchi kuchi resurslarining sifati mamlakat aholisining soni, jinsi, yoshi va ma'lumoti bilan belgilanadi. Bular esa o'z navbatida aholining tabiiy harakatlanishiga bog'liq bo'ladi. Aholining tabiiy harakatlanishi, uni takror ishlab chiqarish xarakteri ko'pgina holatlar bilan mamlakatning industrial taraqqiyoti va urbanizatsiya darajasi, ijtimoiy shart-sharoitlar, madaniyat va maishiy turmush an'analari aniq tarixiy omillar bilan belgilanadi. Ular jumlasiga demografiya omilini hisobga olgan holda uy-joy sharoitlarini yaxshilash, bolalarga nafaqalar berish, ularni bolalar muassasalari bilan ta'minlash, homiladorlik va bola tug'ilgandan keyingi ta'tillarni uzaytirish, oilani mustahkamlash, shuningdek jamoada ma'naviy muhitni yaxshilash kiradi. Ishchi kuchini takror hosil qilish, ularning to'la va samarali ish bilan band bo'lish muammosini ham o'z ichiga oladi. Ish bilan to'la band bo'lishni mutlaq ma'noda tushunmaslik kerak. Birinchidan, ishsizlikning ma'lum darajasi iqtisodiyot uchun me'yordagi hol hisoblanadi. Ikkinchidan, ish bilan to'la band bo'lish mehnatga layoqatli barcha kishilar albatta umumlashgan ishlab chiqarishga jalb etilishi zarurligini anglatmaydi. Ularning bir qismi o'zini oilada xizmat ko'rsatishga, bolalar tarbiyasiga, shuningdek xususiy korxonalar va shaxsiy yordamchi xo'jalikda mehnat qilishga, yakka tartibdagi mehnat faoliyati bilan shug'ullanishga bag'ishlashi mumkin. Uchinchidan, ish bilan to'la band bo'lish uning samaradorligi bilan mehnat resurslaridan g'oyat oqilona foydalanish bilan qo'shib olib borilishi mumkin. Ishchi kuchi tarkibida iqtisodiy faol aholi bilan bir qatorda iqtisodiy nofaol kishilar ham farqlanadi. Iqtisodiy faol aholi tarkibiga milliy xo'jalikda band bo'lgan barcha kishilar bilan bir qatorda ish qidirib yurgan mehnatga layoqatli kishilar ham kiradi. Iqtisodiy faol aholi miqdoriga ikki omil ta'sir ko'rsatadi. Birinchi, aholining tabiiy o'sishi. Ikkinchi, aholi ish kuchi migratsiyasi. Aholi migratsiyasi ish kuchini ko'chib yurishini ifodalaydi. Ish kuchining migratsiyasiga ko'p omillar sabab bo'ladi, lekin ularning asosiylari ikkita: ish haqidagi farq, ishsizlik. Ish bilan samarali band bo'lish mehnat resurslaridan foydalanishning intensiv turiga tayanmog'i kerak. Bu vazifani hal qilish ish joylari, miqdor va sifat jihatdan mavjud mehnat resurslari bilan muvozanatlashgan bo'lishini ta'minlashni, ishlab chiqarish hajmini o'stirib borishning ta'sirchan choralarini yaratishni, ish bilan band bo'lish sharoitlari va shakllarini xilma-xil qilishni talab etadi. Fan-texnika taraqqiyotining jadallashuvi va ishlab chiqarishning intensivlashuvi ishlab turgan korxonalardan
ishchi kuchini bo'shatib olish va u qayta taqsimlash mexanizmiga, aholini ishga joylashtirish, qayta o'qitish va kasb tanlashi tizimiga ta'sir ko'rsatadi. Mulkchilikning turli shakllari rivojlangan bozor iqtisodiyoti ishchi kuchi resurslaridan yanada samaraliroq foydalanishga sharoit yaratadi. Ularni kam samarali sohalardan bo'shatib, kadrlarga ehtiyoji bo'lgan yuqori samarali tarmoqlar va korxonalarga qayta taqsimlaydi. Ishsizlik murakkab ijtimoiy iqtisodiy hodisa bo'lib, ishchi kuchini taklif etish bilan unga bo'lgan talab va taklif o'rtasidagi miqdor jihatdan ham, sifat jihatdan ham nomuvofiqlikni, ortiqchalikni aks ettiradi. Ishsizlik va u bilan bog'liq muammolar mehnat bozoridagi ijtimoiy mehnat munosabatlarining asosiy mazmunini tashkil qiladi. Ishsizlik muammosini o'rganishdan asosiy maqsad aholining ish bilan bandligini yaxshilash orqali mamlakat ishlab chiqarishini kengaytirish va aholi turmush darajasini yanada yaxshilashga aloqador tadbirlar ishlab chiqishdan iborat. Jamiyatdagi ishsizlik darajasini pasaytirish uchun qo'shimcha ishchi o'rinlarini yaratish, ularni ishga tushirish aholining tabiiy o'sishidan orqada qolmasligi kerak. Ma'lumki, O'zbekiston dunyo hamjamiyati davlatlari o'rtasida aholisining jadal o'sib borayotganligi bilan ajralib turadi. Respublikamiz aholisi soni har yili o'rtacha 550-600 ming kishiga, mehnatga layoqatli aholi soni esa 250-300 ming kishiga ko'paymoqda. Bunday vaziyat o'z navbatida aholining ish bilan bandligini oshirish, buning uchun esa ishlab chiqarishni kengaytirish, yangi ish o'rinlarini yaratish borasida uzluksiz ish olib borishni taqozo etadi. Aks holda aholining turmush darajasining pasayib borishi, mamlakatlar ishsizlar sonining ortib borishi bilan bog'liq muammolar kelib chiqishi mumkin. Iqtisodiy nuqtai nazardan ishsizlik deganda ishchi kuchining ish joyi bilan ta'minlanmaganligi va natijada uning biron bir qonuniy daromad manbaiga ega bo'lmasligining muayyan holati tushuniladi. Odatda jahon mamlakatlari ishsizlik tushunchasini Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Xalqaro mehnat tashkiloti, iqtisodiy hamkorlik va rivojlanish jamiyati talablariga ko'ra ishlab chiqishadi. Xalqaro tashkilotlarning bergan ta'rifiga binoan ishsiz shaxslar deganda ishga ega bo'lmagan, ishlashga tayyor va ish izlayotgan fuqarolar tushuniladi. Mana shu asosiy shartlarga rioya qilgan holda turli mamlakatlarda fuqaroni ishsiz shaxs deb e'tirof etish uchun qo'shimcha shartlar talab qilinadi. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarida so'nggi 1 hafta mobaynida ish bilan band bo'lmagan, so'nggi 4 hafta davomida ishga joylashishga harakat qilgan, mehnat qilish qobiliyatiga ega bo'lgan fuqarolar ishsiz shaxs deb e'tirof etiladilar. Yaponiyada ishsiz shaxs deb so'nggi 1 hafta davomida 1 soat ham ishlamagan. Buyuk Britaniyada esa so'nggi 1 hafta mobaynida ishlamagan, shu davr mobaynida ish qidirgan yoki kasalligi tufayli ish qidirish imkoniyatiga ega bo'lmagan fuqarolar tushuniladi. Ayrim mamlakatlarning qonun hujjatlariga binoan ishsiz deb ishdan bo'shatilgan va mehnat stajiga ega bo'lganlar tushuniladi. O'zbekiston Respublikasining aholini ish bilan ta'minlash to'g'risidagi qonuniga binoan ishsiz shaxs deb mehnatga qobiliyatli, ishga va ish haqiga ega bo'lmagan, ish qidiruvchi shaxs sifatida mahalliy mehnat organiga ro'yxatga olingan, mehnat qilishga, kasb tayyorlashga va qayta tayyorlashdan o'tishga, malakasini oshirishga tayyor mehnatga qobiliyatli shaxslar e'tirof etiladi. Ishsiz shaxs deb e'tirof etish uchun quyidagi 4 shart mavjud bo'lishi lozim. Birinchi shart: fuqaro mehnatga qobiliyatli bo'lishi va amaldagi qonun hujjatlariga binoan pensiya ta'minoti huquqiga ega bo'lmasligi kerak. Huquqiy jihatdan mehnat qilish qobiliyatining quyi darajasi Mehnat kodeksining 77-moddasiga muvofiq 16 yosh deb belgilangan. Shuni alohida ta'kidlab o'tish joizki, Mehnat kodeksining ushbu moddasiga muvofiq
tegishli shartlarga rioya etilgan holda 15 yoki 14 yoshga to'lgan yoshlarni ham ishga qabul qilishga yo'l qo'yilsa-da, ular ishga layoqatli shaxs deb e'tirof etilishlari mumkin emas. Ikkinchi shart. Fuqaro ishga va ish haqiga ega bo'lmasligi lozim. Agar fuqaro asosiy ishini yo'qotgan, lekin o'rindoshlik asosida boshqa korxonada ishlayotgan bo'lsa, bunda u ish bilan band bo'lgan deb hisoblanadi. Nafaqalar, alimentlar, qimmatli qog'ozlar bo'yicha olingan dividendlar, banklarga qo'yilgan mablag'larga hisoblangan foizlar ish haqiga kirmaydi. Xuddi shunday, pensiya va stipendiyalar ham ish haqqi tarkibiga kirmaydi. Lekin pensiya oluvchi fuqarolar ijtimoiy jihatdan himoyalanganliklari, ishlab chiqarishdan ajralgan holda stipendiya olib o'qiyotganlar ish bilan ta'minlangan deb hisoblanishlari sababli bunday fuqarolar ishsiz shaxs deb e'tirof etilmaydilar. Uchinchi shart. Fuqaro ishlashga tayyor bo'lishi lozim. Fuqaroning ishlashga tayyor ekanligini uning mahalliy mehnat organiga ish qidirib rasmiy murojaat qilishi, belgilangan muddatlarda mehnat organiga qaytadan ro'yxatdan o'tib turishi va mehnat organlari tomonidan taklif qilingan maqbul ishni qabul qilish holatlari tasdiqlaydi. Homilador ayollar, agarda ularning homiladorlik davri 28 haftadan oshmagan bo'lsa, ular mehnatga qobiliyatli deb hisoblanadilar va homiladorlikning shu davrida ular ishsiz shaxs deb e'tirof etilishlari kerak. 4-shart. Fuqaro barcha tegishli hujjatlarni taqdim qilgan holda mahalliy mehnat organida ish qidiruvchi shaxs sifatida ro'yxatdan o'tishi lozim. Ishsizlikning umumiy iqtisodiy xarakteri mehnat bozorining o'zi, mehnatga talab va uning taklifi o'rtasidagi mutanosiblik ishsizlikni emas, ish bilan bandlikni shakllantirishdan ham kelib chiqadi. Ishsizlik bir tomondan go'yo ish bilan bandlikning teskarisi hisoblanadi. Ikkinchi tomondan ish bilan bandlikning shakllantiruvchi omillardan farq qiluvchi omillar ta'sirini his qiladi. Shunday bo'lsa-da, ishsizlik doimo ish bilan bandlik bilan birgalikda ko'rib chiqiladi. Ish bilan bandlikning ko'payishi qoidaga ko'ra ishsizlikni kamaytiradi. Bu esa ishsizlikni o'z navbatida ish bilan bandlikni ko'paytiradi. Ta'rifga ko'ra, ishsizlik bu ishlashni istaydigan mehnatga layoqatli aholining ish bilan band bo'lmagan miqdoridir. Makroiqtisodiy jihatdan ishsizlik bu doimo jamiyat mehnat salohiyatidan, ishchi kuchi majmuidan ishlab chiqarish omili sifatida to'la foydalanmaganlikdir. Bu ma'noda ishsizlik ortiqcha ishlab chiqarish quvvatlariga yoki foydalanilmayotgan yer suvga teng. Ammo ishlab chiqarishning boshqa omillari ortiqchaligidan farq qilib, ortiqcha ishchi kuchi bozor iqtisodiyotidagi doimiy voqelikdir. Friksion ishsizlik vaqtinchalik ishsizlik bo'lib, ishchi kuchidan turar yoki ish joyining o'zgartirishi natijasida, shuningdek, o'quv yurtlarini yoki mavsumiy ishlarni tugallanishi sababli yuzaga keladi. Tarkibiy ishsizlik inson ehtiyojlarining doimiy o'sib borishi va texnika taraqqiyoti sababli bir xil kasblarga talabning kamayishi yoki uning tugalishi bilan bog'liq bo'lgan ishsizlik. Davriy ishsizlik iqtisodiy qiyinchiliklar tufayli ishlab chiqarishning qisqarishi natijasida vujudga keladigan ishsizlik. Unday ishsizlik iqtisodiy inqiroz va turg'unlik davrida ko'payadi. Ixtiyoriy ishsizlik mehnatga layoqatli kishilarning mehnat faoliyatidan o'z xohishi bo'yicha chetlashishi, ya'ni mehnatga layoqatli kishilarning ishlashni xohlamaydigan qismi tushuniladi. Institutsional ishsizlik mehnat bozorini samarali tashkil etilmaganligi natijasida kelib chiqadi. Yashirin ishsizlik rasman ish bilan band bo'lganlarning faqat qisman ishlashi, ya'ni to'liq ishlamay yurishi. To'liq bandlik tushunchasi iqtisodiyotda ishsizlikning mutlaq mavjud bo'lmasligini bildirmaydi. Iqtisodchilar friksion tarkibiy ishsizlikning bo'lishini tabiiy deb hisoblaydilar. Shu sababli to'liq bandlik ishchi kuchining 100% dan kamini tashkil qiluvchi miqdor sifatida aniqlanadi. Aniqroq aytganda, to'liq bandlik sharoitida ishsizlik darajasi friksion va tarkibiy ishsizlar soniga teng bo'ladi.
Siklik ishsizlik 0 ga teng bo'lganda to'liq bandlik sharoitidagi ishsizlik darajasiga erishiladi. To'liq bandlik sharoitidagi ishsizlik darajasi ishsizlikning tabiiy darajasi deb ham ataladi. Ishsizlikning tabiiy darajasi bilan bog'liq bo'lgan milliy ishlab chiqarishning real hajmi iqtisodiyotning ishlab chiqarish salohiyatini ko'rsatadi. Ishsizlikning to'liq yoki tabiiy darajasi ishchi kuchi bozori muvozanatga erishganda, ya'ni ishchi izlovchilar soni bo'sh ish o'rinlari soniga teng kelganda vujudga keladi. Ishsizlikning tabiiy darajasi qandaydir darajada iqtisodiy jihatdan maqbul hisoblanadi. Chunki friksion ishsizlarga mos keluvchi ish o'rinlarini topish, tarkibiy ishsizlarga ham yangi kasbni o'zlashtirish yoki yangi yashash joyidan ish topish uchun ma'lum vaqt kerak bo'ladi. Ishsizlikning tabiiy darajasi. Ushbu tushuncha ma'lum bir aniqliklar kiritilishini talab qiladi. Birinchidan, bu tushuncha iqtisodiyot har doim ishsizlikni tabiiy darajasida amal qilishi va shu orqali o'zining ishlab chiqarish imkoniyatini ro'yobga chiqarishni bildirmaydi. Chunki ko'pincha ishsizlik darajasi tabiiy darajadan ortiq, ayrim hollarda undan past ham bo'lishi mumkin. Ikkinchidan, ishsizlikning tabiiy darajasi o'z-o'zicha doimiy miqdor hisoblanishi shart emas. U tarkibiy o'zgarishlar oqibatida o'zgarib turishi mumkin. Masalan, 60-yillarda friksion va tarkibiy ishsizlikning muqarrar darajasi ishchi kuchining 4% ni tashkil qildi deb hisoblangan. Boshqacha aytganda, ishchi kuchining 96% band bo'lganda to'liq bandlikka erishishi tan olingan. Hozirgi davrda iqtisodchilar ishsizlikning tabiiy darajasi taxminan 5-6% ga teng deb hisoblaydilar. Beshinchi mavzu. Moliya tizimi. Birinchi. Bozor iqtisodiyotida har qanday faoliyat mablag'ni, pulni talab qiladi va u orqali moliyani yuzaga keltiradi. Moliya iqtisodiy kategoriya sifatida pul mablag'larini hosil etish, undan foydalanish va uning harakatini tartibga solish bilan bog'liq iqtisodiy munosabatlarni anglatadi. Moliyaviy munosabatlarning obyektlari va subyektlari farqlanadi. Moliyaning obyekti sifatida pul mablag'lari va qimmatbaho qog'ozlar hisoblansa, uning subyekti, ya'ni ishtirokchilari vazifasini ishlab chiqarish korxonalari, davlat idoralari, moliyaviy muassasalar, turli oilalar va ayrim shaxslar bajaradi. Moliya iqtisodiyot doirasida o'zaro bog'liq bo'lgan bir qator vazifalarni bajaradi. Iqtisodiy jarayonlarni moliyaviy resurslar bilan ta'minlash va unga xizmat ko'rsatish vazifasini bajaradi. Jumladan, mamlakatni boshqarish, mudofaa qobiliyatini ta'minlash, xalq ta'limi, sog'liqni saqlash, madaniy ma'rifiy ishlar va boshqalarning amalga oshirilishini taqozo etadi. Moliyaning taqsimlovchi vazifasi. Jamiyatda yaratilgan yalpi ichki mahsulotni va uning asosiy qismi bo'lgan milliy daromadni mamlakatning turli hududlari va xo'jalik obyektlari o'rtasida taqsimlab, pul fondlariga aylantiradi. Moliyaviy taqsimlash mikro va makro darajada amalga oshiriladi. Mikroiqtisodiy darajada, ya'ni firmalar, tashkilotlar va muassasalar ichida birlamchi taqsimlash yuz beradi. Makroiqtisodiy darajada korxona, firmalar bilan davlat o'rtasida ikkilamchi taqsimlash yuz beradi. Unda turli xil soliqlar, renta va bojxona to'lovlari, aksiz yig'imlari kabilar davlat qo'lida to'planadi. Bu mablag'lar aholining ijtimoiy madaniy ehtiyojlariga, aholini ijtimoiy himoyalashga, milliy mudofaaga, atrof muhitni muhofaza qilish va shu kabilarga sarflanadi. Moliyaning rag'batlantiruvchi vazifasi. Rag'batlantirish davlat tomonidan korxona va tashkilotlarga moliyaviy yordam berish, ishlovchilarga mukofotlar ajratish, boj pulini kamaytirish orqali eksportni rag'batlantirish kabilarni ko'zda tutadi. Moliyadan nazorat qilish vositasi sifatida foydalaniladi. Bunda soliqlar va boshqa to'lovlarni amaldagi qonunlar bo'yicha to'g'ri to'lanishi hamda
moliyaviy mablag'larni belgilangan maqsad bo'yicha ishlatilishini ta'minlash nazarda tutiladi. Moliyaviy nazorat asosan auditorlik firmalari yordamida o'rnatiladi. Ijtimoiy himoyalash vazifasi. Jamiyat a'zolarining ma'lum qatlamlari, ya'ni nogironlar, ko'p bolali va kam ta'minlangan oilalar va ishsizlarni minimal tirikchilik yuritishini ta'minlab turish, ya'ni moliyaviy kafolatlashdan iborat. Undan tashqari, aholining sog'lig'ini ta'minlash, unga bepul umumiy o'rta ta'lim berish, atrof muhitni sog'lomlashtirish ham o'z zimmasiga oladi. Iqtisodiy axborot berish vazifasi. Iqtisodiy faoliyatning moliyaviy yakunlari haqida tegishli ma'lumot va xabarlar berib turishdan iborat. Moliyaviy axborotdan auditorlik xizmati ma'lum o'rin egallab, axborotdan foydalanishni yaxshilaydi va tezlashtiradi. Moliyaviy munosabatlar va ularga xizmat qiluvchi maxsus muassasalar jamiyatning moliya tizimini tashkil qiladi. Bu tizim davlat va mahalliy byudjetlarini, ijtimoiy, mol-mulk va shaxsiy sug'urta fondlarini, davlatning valyuta zaxiralarini, banklar, pul muomalasi, kredit va soliq tizimi, korxona va firmalarning pul fondlarining harakatini o'z ichiga oladi. Moliya bozori tarkiban qimmatbaho qog'ozlar bozori va qarzga beriladigan pul bozoridan tashkil topadi. Moliya bozorida aksiya, obligatsiya, veksel va sertifikat kabi hujjatlar ham pul singari muomala bo'ladi. Aksiya o'z egasiga dividend keltiruvchi qimmatbaho qog'oz hisoblanib, u dastlab 17-asrning boshlarida Gollandiya, Angliya va Yevropaning boshqa mamlakatlarida paydo bo'lgan. Aksiyani o'z nomidan chiqarib, uni birlamchi fond bozorida dastlabki sotishni amalga oshiradigan emitent deyiladi. Aksiyaning o'zida ko'rsatib qo'yilgan summa uning nominal qiymati hisoblanadi. Aksiyaning sotilish narxiga bozor kursi, uning fond birjasidagi narxiga kotirovka deyiladi. Aksiyaning narxi birinchi o'rinda unga tegadigan dividendga bog'liq. Firmaning mavqei mustahkam, moliyasi baquvvat bo'lsa, binobarin yaxshi foyda topsa, aksiyaga dividend ko'p to'lanadi. Dividend qancha ko'p bo'lsa, aksiya kursi ham shuncha yuqori bo'ladi. Ikkinchi, davlat daromadlari va xarajatlarining asosiy qismi davlat byudjeti orqali o'tadi. Davlat byudjeti davlat xarajatlari va ularni moliyaviy qoplash manbalarining yillik rejasi keltirilgan moliyaviy hujjat hisoblanadi. Davlat byudjeti ikki qismdan, ya'ni daromadlar va xarajatlardan iborat bo'ladi. Byudjetning daromadlar qismini shakllantirishda mulk shaklidan qat'iy nazar hamma iqtisodiy subyektlar ishtirok etadi. Ularning ishtiroki soliqlar to'lash shaklida yuz beradi. Davlat byudjet mablag'larining asosiy qismini ijtimoiy soha va aholini ijtimoiy himoyalash maqsadlariga, shuningdek, mamlakat mudofaasini ta'minlash, iqtisodiy va tashqi iqtisodiy maqsadlar va shu kabilarga sarflaydi. Byudjet daromadlari uning xarajatlarini qoplashi shart. Agar byudjet daromadlari undagi xarajatlardan musbat kattalikni tashkil etsa, unda bunday holatga byudjet ortiqchaligi yoki byudjet profitsiti deb yuritiladi. Agar byudjet daromadlari xarajatlarni qoplay olmasa, unda byudjet taqchilligi yoki byudjet defitsiti yuzaga keladi. Bu holning sabablari ko'p bo'lib, ularning ichida davlatning jamiyat hayotidagi rolining uzluksiz o'sib borishi, iqtisodiy va ijtimoiy vazifalarning kengayishi alohida o'rin tutadi. Byudjet taqchilligining o'zgarishi shuningdek, ishlab chiqarishdagi davriy inqiroz va turg'unlik holatlarini aks ettiradi. Inqirozlar davrida davlat byudjeti mablag'larining hisobidan iqtisodiyotning ma'lum sektorlarini moliyaviy ta'minlab turishga, umumdavlat ahamiyatiga ega bo'lgan tarmoqlarda investitsiyalar hajmini saqlab turishga majbur bo'ladi. O'rnatilgan xalqaro standartlarga ko'ra,
Byudjet taqchilligi yalpi ichki mahsulotning 5% dan oshmasligi lozim. Byudjet taqchilligi davlat qarzi hisobiga qoplanadi. Davlat qarzi ichki va tashqi qarzlardan iborat bo'ladi. Davlatning ichki qarzi bu davlatning mamlakat ichida zayomlar va boshqa qimmatli qog'ozlarni chiqarish, turli nobyudjet fondlari, sug'urta fondi, ishsizlik bo'yicha sug'urtalash fondi, pensiya fondidan qarz olish ko'rinishidagi qarzlari. Byudjet taqchilligini moliyalashtirishning muhim yo'nalishlaridan biri davlat krediti. Moliyaviy resurslarni davlat tomonidan qarzga olishning asosiy shakli davlat qarz majburiyatlari, ya'ni obligatsiya zayomlarini muomalaga chiqarish hisoblanadi. Davlat obligatsiya zayomlari davlatning aholi va korxonalardan qarz olish hisobiga o'z moliyaviy resurslarini hosil etish vositasi. Obligatsiya zayomlarini joylashtirish jarayonida davlat aholi, banklar, savdo va sanoat kompaniyalarining vaqtincha bo'sh turgan pul mablag'larini davlat byudjetiga jalb qiladi. Davlatning tashqi qarzi. Xorijiy davlatlardan, ulardagi jismoniy va yuridik shaxslardan, shuningdek, xalqaro moliyaviy tashkilotlardan olingan qarzi sanaladi. 3. Soliqlar davlat va mahalliy byudjetlar daromadlarining asosiy qismini tashkil etib, byudjetning xarajatlar qismi orqali iqtisodiyotga moliyaviy ta'sir o'tkazish imkonini beradi. Soliqlar majburiy to'lovni ifoda etuvchi pul munosabatlarini bildiradi. Soliqlar jamiyatda vujudga keltirilgan sof daromadning bir qismini byudjetga jalb qilishning asosiy shakli sanaladi. Soliq stavkasi va daromadlar o'rtasidagi nisbatga asoslanib, soliqlar odatda progressiv, o'sib boruvchi, proporsional, mutanosib va regressiv, kamayib boruvchi soliqlarga bo'linadi. Daromad hajmi o'sib borishi bilan o'rtacha stavkasi o'sib boruvchi soliqlarga progressiv soliqlar deyiladi. Daromad hajmi o'sib borishi bilan o'rtacha stavkasi pasayib boruvchi soliqlarga regressiv soliqlar deyiladi. Daromad hajmi o'sib borishi bilan o'rtacha stavkasi o'zgarishsiz qoluvchi soliqlarga proporsional soliqlar deyiladi. Soliqlar amal qilish doirasi markaziy va mahalliy soliqlar, mahsulot tannarxiga qo'shilish usuli, to'g'ri va yegri soliqlar va iqtisodiy mazmuniga qarab ham turkumlanadi. Soliqlarni pasaytirish iqtisodiy yuksalish va davlat daromadlarining o'sishiga olib kelishini birinchi bo'lib amerikalik iqtisodchi Laffer asosladi. Lafferning mulohazalariga ko'ra, korporatsiyalar daromadiga soliqlar stavkasini haddan tashqari oshirish ularning kapital qo'yilmalariga bo'lgan rag'batini susaytiradi. Fan texnika taraqqiyotini to'xtatadi, iqtisodiy o'sishni sekinlashtiradi va bular oxir oqibatda davlat byudjeti tushumlariga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Soliq yuki darajasini miqdoran aholi jon boshiga to'g'ri keluvchi, soliqlar miqdorini to'lovga layoqatlilik ko'rsatkichiga nisbati yoki soliq to'langandan keyingi daromad miqdorini to'lovga layoqatlilik ko'rsatkichiga nisbati sifatida ifodalash mumkin. O'zbekiston prezidenti Mirziyoyev Shavkat Miromonovichning 2017-yil 7-fevralda O'zbekiston Respublikasini yanada rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishlari bo'yicha harakatlar strategiyasi to'g'risidagi farmoniga ko'ra, mamlakatimizda 2017-2021 yillarda iqtisodiyotda tarkibiy o'zgarishlarni chuqurlashtirish, milliy iqtisodiyotning yetakchi tarmoqlarini modernizatsiya va diversifikatsiya qilish hisobiga uning raqobatbardoshligini oshirish maqsadida moliya va soliq tizimini isloh qilishning quyidagi ustuvor vazifalari belgilab qo'yildi. Xarajatlarning ijtimoiy yo'naltirilganligini saqlagan holda davlat byudjetining barcha miqyoslarida muvozanatni saqlash. Mahalliy byudjetlarning daromad qismini mustahkamlashga yo'naltirilgan byudjetlararo munosabatlarni takomillashtirish. Kapitalni jalb qilish hamda korxona, moliyaviy institutlar va aholining erkin resurslarini joylashtirishdagi muqobil manba sifatida fond bozorini rivojlantirish.
soliq yukini kamaytirish va soliqqa tortish tizimini soddalashtirish yo'lini davom ettirish. Soliq ma'muriyatchiligi takomillashtirish va rag'batlantirishning tegishli choralarini kengaytirish. O'n oltinchi mavzu. Kredit va bank tizimi. Pul muomalasi. Birinchi. Kredit iqtisodiy kategoriya bo'lib, u vaqtincha o'z egalari qo'lida bo'sh turgan pul mablag'larini boshqalar tomonidan ma'lum muddatga haq to'lash sharti bilan qarzga olish va qaytarib berish yuzasidan kelib chiqadigan munosabatlarni anglatadi. Kredit munosabatlari ikki subyekt o'rtasida, ya'ni pul egasi, qarz beruvchi va qarzga oluvchi o'rtasida yuzaga keladi. Kredit munosabatlari muddatlilik, maqsadlilik, foizlilik, qaytarib olishlik hamda ta'minlanganlik kabi qoidalarga asoslangan holda amalga oshiriladi. Kredit foiziga eng avvalo kredit bozoridagi talab va taklif, undan tashqari Markaziy bankning remoliyalashtirish foizi, banklar aro foiz stavkasi va depozitlar foizi ta'sir ko'rsatadi. Kredit mablag'larining asosiy manbalariga korxonalarning amortizatsiya ajratmalari, mahsulot sotishdan olingan pul tushumlari, korxonalarning ishlab chiqarish va fan texnikani rivojlantirish hamda moddiy rag'batlantirish fondlari, budjet tashkilotlari, kasaba uyushmalari va boshqa ijtimoiy tashkilotlarning bankdagi joriy pul resurslari hamda aholining bo'sh turgan pul mablag'lari kiradi. Kreditning bir qator vazifalari farqlanadi. Birinchidan, kredit berish orqali pul mablag'lari tarmoqlar aro taqsimlanadi. Ikkinchidan, kredit orqali bo'sh pullar kapitalga aylanadi. Uchinchidan, real iqtisodiyotda tovar ishlab chiqarish uzluksizligi ta'minlanadi hamda iqtisodiy o'sish rag'batlantiriladi. Bunda kredit foiz stavkasini tabaqalashtirish, davlat tomonidan kafolatlar va imtiyozlar berish kabi usullardan foydalaniladi. Bank krediti kreditning asosiy va yetakchi shakli sifatida keng tarqalgan. U pul egalari, ya'ni banklar va maxsus kredit muassasalari tomonidan qarz oluvchilarga pul ssudasi shaklida beriladi. Bank krediti yo'nalishi, muddati va miqdori bo'yicha cheklanmaydi. Tijorat krediti bu korxonalar, birlashmalar va boshqa xo'jalik yurituvchi subyektlarning bir-biriga beradigan kreditlaridir. Tijorat krediti to'lovni kechiktirish yo'li bilan tovar shaklida beriladi. Iste'mol krediti aholi ehtiyojlarini qondirishga mo'ljallangan bo'lib, u tovar yoki pul shaklida beriladi. Bu kredit uzoq muddat foydalaniladigan iste'molchilik tovarlar sotib olish uchun ma'lum muddatga beriladi. Ipoteka krediti ko'chmas mulklar, yer, bino hisobiga uzoq muddatli ssudalar shaklida beriladi. Ipoteka kreditidan shuningdek, qishloq xo'jaligida asosiy fondlarni yangilash uchun foydalaniladi. Davlat krediti kredit munosabatlarining o'ziga xos shakli bo'lib, bunda davlat pul mablag'larining qarzdori, aholi va xususiy biznes esa uning kreditorlari hisoblanadi. Davlat kreditidan davlat byudjeti kamomatini qoplash uchun foydalaniladi. Xalqaro kredit suda kapitalining xalqaro iqtisodiy munosabatlar sohasidagi harakatini namoyish etadi. Xalqaro kredit tovar yoki pul, valyuta shaklida beriladi. Bunda suda kapitalining kreditori va qarzga oluvchilari sifatida banklar, davlatlar, xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar qatnashadi. Ikkinchi, bozor iqtisodiyoti sharoitida pul muomalasini ta'minlashda banklar muhim rol o'ynaydi. Banklar pul mablag'larini to'plash, joylashtirish va ularning harakatini tartibga solish bilan shug'ullanuvchi iqtisodiy muassasalardir. Mamlakatimiz bank tizimi ikki bo'g'inli bo'lib, uning tarkibiga O'zbekiston Respublikasi Markaziy emission banki va uning muassasalari, O'zbekiston Respublikasi tijorat,
depozitli banklari va ularning muassasalari kiradi. Markaziy bank banklarning banki hisoblanib, mamlakatning pul kredit tizimini markazlashgan tartibda boshqaradi. Markaziy bank quyidagi vazifalarni bajaradi. Boshqa bank muassasalarining majburiy zaxiralarini saqlaydi. Bu zaxiralar pul taklifini boshqarish uchun hal qiluvchi ahamiyatga ega. Markaziy bank mamlakatning rasmiy oltin valyuta zaxiralarini saqlash vazifasini ham bajaradi. Banklar aro hisob-kitoblarni amalga oshiradi, ularga kreditlar beradi. Davlatning monetar siyosatini amalga oshiradi. Barcha banklar faoliyatini uyg'unlashtirib, ular ustidan nazoratni amalga oshiradi. Xalqaro valyuta bozorlarida milliy valyutalarni ayirboshlaydi. Pul taklifi ustidan nazorat qilish mas'uliyatini oladi. Milliy valyutani muomalaga chiqaradi. Iqtisodiyotda pul muomalasini tartibga soladi. Tijorat banklari o'zlarining xo'jalik mavqeiga ko'ra aksionerlik tipidagi muassasalar hisoblanadi. O'z huquqiy mavqeiga ko'ra ular faoliyatining biron bir turiga xizmat ko'rsatuvchi, ixtisoslashgan yoki xususiy bank bo'lishi mumkin. 3. Pulning o'z vazifalarini bajarish jarayonidagi to'xtovsiz harakatiga pul muomalasi deyiladi. Pul muomalasi naqd va kredit pullar yordamida amalga oshiriladi. Naqd pul muomalasiga bank biletlari va metall tangalar xizmat qiladi. Naqd pulsiz hisoblar, cheklar, kredit kartochkalari, veksellar, to'lov talabnomalari kabilar yordamida amalga oshiriladi. Ularning hammasi pul agregati deb yuritiladi. Barcha pul agregatlari yig'indisi yalpi pul muassasasi yoki massasi yalpi pul taklifini tashkil qiladi. Ular quyidagicha farqlanadi. M0 absolyut likvidlikka ega bo'lgan muomaladagi naqd pul massasi. M1 barobar M0 plus aholining joriy hisob varaqalaridagi pul qoldiqlari, korxonalarning hisob varaqalaridagi pul mablag'lari, banklardagi muddati ko'rsatilmagan pul omonatlari. M2 barobar M1 plus tijorat banklaridagi muddatli omonatlar va jamg'arma hisob varaqalaridagi pullar, ixtisoslashtirilgan moliyaviy muassasalardagi depozitlar va boshqa aktivlar, mazkur agregat tarkibiga kiruvchi pul mablag'larini bevosita bir shaxsdan boshqa biriga o'tkazish hamda ayirboshlash bitimlarida foydalanish mumkin emas. Ular asosan jamg'arish vositasi vazifasini bajaradi. M3 barobar M2 plus bank sertifikatlari plus davlat zayom obligatsiyalari plus xazina majburiyatlari. Bundan ko'rinadiki, pul massasining har bir alohida agregati o'zining likvidligi darajasiga ko'ra farqlanadi. Likvidlik bu turli aktivlarning o'z qiymatini yo'qotmasdan, ya'ni eng kam xarajatlar asosida tezlik bilan naqd pulga aylana olish qobiliyatidir. Naqd pullar eng yuqori likvidlikka ega. Bank hisob varaqalaridagi muddati ko'rsatilmagan pul omonatlari ham likvidli hisoblanadi. 4. Inflyatsiya atamasi birinchi marta Shimoliy Amerikada 1861-1865 yillardagi fuqarolar urushi davrida qo'llanilib, muomalada qog'oz pullarning haddan ortiq ko'payib ketishini ifodalagan edi. Iqtisodiy adabiyotlarda esa bu atama 20-asrda Birinchi jahon urushidan keyin keng tarqaldi. Inflyatsiya deb pul muomalasi qonunlari buzilishi bilan bog'liq holda qog'oz pullarning qadrsizlanishiga aytiladi. Inflyatsiya narx indeksi yordamida bazis davrga nisbatan o'lchanadi. Narxlar indeksi joriy davrdagi iste'mol tovar narxlarini bazis davrdagi iste'mol tovarlar narxlariga nisbati orqali foizda aniqlanadi. Ba'zi bir mamlakatlarda inflyatsiya sur'ati juda yuqori bo'lganligi sababli narxlarning qancha vaqt mobaynida 2 barobar o'sishi mumkinligi
70 miqdori qoidasi yordamida aniqlanadi. Kelib chiqish sabablari va o'sish sur'atlariga qarab, inflyatsiyaning bir qancha turlarini farqlash mumkin. Talab inflyatsiyasi. Iqtisodiyotda ishlab chiqarish hajmi ko'payib ketgan, ishlab chiqarish resurslaridan to'liq foydalangan bir paytda aholining tovar va xizmatlarga bo'lgan talabi keskin oshib ketadi va ortiqcha talabni vujudga keltiradi. Ortiqcha talab narxning oshishiga olib keladi va talab inflyatsiyasini keltirib chiqaradi. Taklif inflyatsiyasi. Inflyatsiya ishlab chiqarish xarajatlari va bozordagi taklifning o'zgarishi natijasida kelib chiqadi. Taklif inflyatsiyasi mahsulot birligiga qilinadigan xarajatlarning ko'payishi hisobiga narxlarning oshishini bildiradi. O'sish sur'ati bo'yicha inflyatsiya 4 ta turga bo'linadi. Mo'tadil, o'rmalovchi inflyatsiya. Bunda narx-navo sekin o'sadi, ishsizlik soni katta bo'lmaydi. Inflyatsiyaning o'sish sur'ati yiliga 10% dan kam bo'ladi. Suzib yuruvchi inflyatsiya. Bunda narx-navo tezroq o'sishi sababli iqtisodiy o'sish sur'atlari pasayadi, ishsizlik ko'payadi. Inflyatsiya darajasi yiliga 10% dan ortadi. Tez, jadal inflyatsiya. Bunda narx-navo yiliga 20% dan 200% ga qadar ko'tariladi, iqtisodiy o'sish to'xtaladi, ishsizlar soni tez o'sadi. Giperinflyatsiya. Bu haddan tashqari inflyatsiya bo'lib, narx-navoning shiddat bilan o'sishi, pul qadrining juda tez pasayib ketishi bilan xarakterlanadi. Giperinflyatsiya paytida narx-navoni tartibga solib bo'lmaydi. Narxlar oyiga 40-50% atrofida o'sadi. Pulga ishonch yo'qligidan moliya kredit tizimi izdan chiqadi. Inflyatsiyani iqtisodiy barqarorlik bilan birgalikda yuz berishi stagflyatsiya deb ataladi. Inflyatsiyani tugatish yoki yumshatish maqsadida davlat tomonidan inflyatsiyaga qarshi siyosat qo'llaniladi. Bu siyosatning ikki yo'nalishi farqlanadi. Birinchidan, ishlab chiqarishni rag'batlantirish choralari ko'riladi. Buning uchun ishlab chiqarish korxonalariga arzon kreditlar beriladi. Yangi faoliyat boshlagan korxonalarga davlat byudjetidan subsidiya ajratiladi. Korxonalardan olinadigan daromad solig'i kamaytiriladi. Eksport va import bo'yicha imtiyozlar beriladi. Ikkinchidan, pulga talabni qisqartirish orqali pul massasi ko'payishining oldini olish. Shu maqsadda pul daromadlari nazorat qilinib, ularning o'sishi cheklanadi yoki to'xtatiladi. Ortiqcha pullar depozitlarga jalb etilib, keyinchalik uni ishlab chiqarishga yo'naltirish imkoniyati paydo bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Mirziyoyev Shavkat Miromonovichning 2017-yil 7-fevralda O'zbekiston Respublikasini yana rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasi to'g'risidagi farmoni e'lon qilindi. Ushbu farmonga ko'ra, mamlakatimizda 2017-2021-yillarda iqtisodiyotda tarkibiy o'zgartirishlarni chuqurlashtirish, milliy iqtisodiyotning yetakchi tarmoqlarini modernizatsiya va diversifikatsiya qilish hisobiga uning raqobatbardoshligini oshirish maqsadida bank kredit sohasida quyidagi ustuvor vazifalar belgilab qo'yildi. Ilg'or xalqaro tajribadan foydalanish hisobiga pul kredit siyosatini yanada takomillashtirish, milliy valyutaning va ichki bozordagi narxlarning barqarorligini ta'minlash, bank tizimini isloh qilish, banklar depozit bazasining kapitalizatsiyasini chuqurlashtirish va barqarorligini oshirish, ularning moliyaviy barqarorligini va ishonchliligini mustahkamlash, istiqbolli investitsion loyihalar hamda kichik biznes va tadbirkorlik subyektlarini kreditlashtirishni yanada kengaytirish. Harakatlar strategiyasini bajarishda 2017-yilning 5-sentyabridan O'zbekistonda chet el valyutalarini erkin konvertatsiyasi to'g'risidagi Prezident farmoni muhim bosqich bo'lib xizmat qiladi.
17-bob. Jahon bozori va xalqaro savdo. Hozirgi jahon rivojining xususiyatli belgisi tashqi iqtisodiy aloqalarning, avvalo, tashqi savdoning tez o'sishi hisoblanadi. Tashqi savdo xalqaro hamkorlikning ishlab chiqarish, ilmiy texnika va boshqa shakllari bilan bir qatordagi xalqaro iqtisodiy munosabatlarning muhim shakli hisoblanadi. Xalqaro savdo bu turli davlat milliy xo'jaliklari o'rtasidagi tovar va xizmatlarning ayirboshlash jarayonidir. Xalqaro savdo qadimdan mavjud bo'lsa-da, faqat 19-asrga kelib, ya'ni deyarli barcha rivojlangan mamlakatlar xalqaro savdo aloqalarida ishtirok eta boshlashi bilan jahon bozori shakliga kirdi. Xalqaro savdo tashqi savdo aylanmasi, eksport va import, savdo balansi kabi ko'rsatkichlar bilan tavsiflanadi. Eksport bu tovarlarni chet ellik mijozlarga sotish bo'lib, bunda mazkur mamlakatlarda ishlab chiqarilgan tovar mamlakatdan tashqariga chiqariladi. Eksportning iqtisodiy samaradorligi shu bilan aniqlanadiki, mazkur mamlakat ishlab chiqarishning milliy xarajatlari jahon xarajatlaridan past bo'lgan mahsulotlarni chetga chiqaradi. Bunda eksportdan olinadigan yutuq hajmi mazkur tovar ishlab va jahon narxlarining nisbatiga, mazkur tovarning xalqaro aylanmasida ishtirok etuvchi mamlakatlarning mehnat unumdorligiga bog'liq. Import eksportdan farq qilib, chet ellik mijozlardan tovarlar sotib olib, ularni mamlakatga keltirishni bildiradi. Bunda mamlakat ichida ishlab chiqarish xarajatlarini tashqaridan sotib olingan chog'dagi xarajatlardan yuqori bo'lgan mahsulotlar import qilinadi. Tashqi savdo samaradorligini hisoblashda mazkur mamlakat tomonidan import qilish hisobiga muayyan tovarlarni o'z ehtiyojining tezlik bilan qondirilishi hamda bunday tovarlarni mamlakat ichida ishlab chiqarilgan chog'da sarflanishi lozim bo'lgan resurslarning tejalishi natijasida olinuvchi iqtisodiy naf e'tiborga olinadi. Tashqi savdo aylanmasi tarkibidagi bunday ijobiy o'zgarishlar mustaqillik yillarida mazkur sohaga qaratilgan e'tibor, xususan eksportga yo'naltirilgan ishlab chiqarishni har tomonlama rag'batlantirish hamda import o'rnini bosadigan mahsulotlarni ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlashga yo'naltirilgan iqtisodiy siyosat natijalari hisoblanadi. O'zbekiston mustaqillikkacha bo'lgan davrdagi chetga xomashyo chiqaradigan va tayyor mahsulotlar, asosan iste'mol tovarlarini olib kiradigan mamlakatdan bugungi kunda tobora qo'shilgan, qiymati yuqori bo'lgan tayyor mahsulotlarni eksport qiladigan va ko'proq ishlab chiqarishni texnik hamda texnologik modernizatsiya qilish uchun mo'ljallangan yuqori texnologiyalar asosidagi uskunalarni import qiladigan mamlakat qatorlariga kirdi. Mamlakatning tashqi iqtisodiy aloqalardagi ishtirokini ifodalovchi bir qator ko'rsatkichlar ham mavjud. Masalan, tarmoq ishlab chiqarishning xalqaro ixtisoslashuvi darajasi ko'rsatkichlari sifatida taqqoslama eksport ixtisoslashuvi koeffitsiyenti hamda tarmoq ishlab chiqarishdagi eksport bo'yicha kvotadan foydalanish mumkin. Eksport bo'yicha kvotaning ko'payishi ham mamlakatning xalqaro mehnat taqsimotidagi ishtirokining ham mahsulot raqobatbardoshligining o'sib borishidan darak beradi. Mamlakatdagi aholi jonboshiga to'g'ri keluvchi eksport hajmi uning iqtisodiyotning ochiqligi darajasini ifodalaydi. Eksport salohiyati mazkur mamlakat tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotning o'z iqtisodiyoti manfaatlariga putur yetkazmagan holda jahon bozorida sotishi mumkin bo'lgan qismi. Tovarlar eksporti va importi summasi tashqi iqtisodiy aylanmasi yoki tashqi tovar aylanmasidan tashkil etadi. Biror bir mamlakat boshqa mamlakatda ishlab chiqarilgan tovarni o'z iste'moli uchun emas, balki uchinchi mamlakatga qayta sotish uchun xarid qilgan taqdirda reeksport ro'y beradi. Reeksport bilan reimport uzviy bog'liq. Reimport iste'molchi mamlakatdan reeksport tovarni sotib olishni bildiradi. Eng muhimi, eksport hajmining ana shunday o'sishi biz uchun an'anaviy resurslar bo'lmish paxta tolasi, qimmatbaho metallar va turli xomashyo yetkazib berish hisobiga emas, balki asosan avtomobillar, neft, kimyo va metal mahsulotlari, mineral o'g'itlar, ip, kalava va gazlama, trikotaj buyumlar, sim kabel mahsulotlari,
qurilish materiallari boshqa shu kabi ko'plab eksport tovarlari hajmi va turlarini ko'paytirish evaziga ta'minlanmoqda. Xalqaro savdo bir qator o'ziga xos xususiyatlarga ega. Birinchi, iqtisodiy resurslarning harakatchanligi mamlakatlar o'rtasida mamlakat ichidagi qaraganda ancha past bo'ladi. Masalan, ishchilar mamlakat ichida viloyatdan viloyatga, hududdan hududga erkin o'tishi mumkin. Mamlakatlar o'rtasidagi til va madaniy to'siqlarning tashqari, yana immigratsion qonunlar ishchi kuchining mamlakatlar o'rtasidagi migratsiyasiga qattiq cheklashlar qo'yadi. Ikkinchi, har bir mamlakat har bir valyutadan foydalanadi. Bu mamlakatlar o'rtasida xalqaro savdoni amalga oshirishda muayyan qiyinchiliklar tug'diradi. Uchinchi, xalqaro savdo siyosiy aralashuv va nazoratga mahkum bo'lib, bu ichki savdoga nisbatan qo'llaniladigan tadbirlardan tavsifi va darajasi bo'yicha sezilarli farqlanadi. Xalqaro savdoda ishtirok etish har bir mamlakat uchun milliy ishlab chiqaruvchilarni tashqi raqobatdan himoya qilish vazifasini dolzarb qilib qo'yadi. Bu vazifa mamlakatlarning savdo siyosati orqali amalga oshadi. Jahon amaliyotida bu siyosatning proteksionizm va friedreterlik kabi shakllari keng tarqalgan. Har qanday bitim ikki tomoniga ega bo'ladi. Va shu sababli to'lov balansida ikki tomonlama yozuv tartibiga rioya qilinadi. Har bir bitim to'lov balansining debet va kredit qismlarida o'z ifodasini topadi. Kredit qiymatning mamlakatdan chiqib ketishi bo'lib, uning hisobiga mazkur mamlakat rezidentlari chet el valyutalarida qoplovchi to'lovlar ekvivalentini oladi. Debet qiymatning mazkur mamlakatga kirib kelishi bo'lib, uning hisobiga rezidentlar chet el valyutalarini sarflaydi. To'lov balansida kreditlar umumiy summasi debitlarning umumiy summasiga teng bo'lishi zarur. To'lov balansidagi barcha bitimlar o'z ichiga joriy va kapital bilan bog'liq operatsiyalarni olishi sababli u 3 ta tarkibiy qismdan iborat bo'ladi. Birinchi joriy operatsiyalar hisobi, ikkinchi kapital harakati hisobi, uchinchi rasmiy zaxiralarning o'zgarishi. Joriy operatsiyalar hisobi o'z ichiga tovar va xizmatlar eksporti, importi, investitsiyalardan sof daromad va sof transfertlarni oladi. Tovarlar eksporti va import o'rtasidagi muvozanat savdo balansini tashkil qiladi. Tovar eksporti kredit sifatida chiqib, milliy bankda chet el valyutalari zaxiralarini vujudga keltiradi. Import esa mamlakatdagi chet el valyutalar zaxirasini qisqartiradi. Investitsiyalardan sof daromadlar kreditli xizmatlardan olinadigan sof daromad hisoblanib, u chet ellarga qo'yilgan milliy pul kapitali hisobiga keladi. Agar chet elga qo'yilgan milliy kapital mazkur mamlakatga qo'yilgan chet el kapitaliga qaraganda ko'proq miqdorda foiz va dividend keltirsa, bunda investitsiyalardan olinadigan sof daromad ijobiy, aks holda esa salbiy bo'ladi. Sof transfertlar xususiy va davlat mablag'larining boshqa mamlakatlarga o'tkazilgan summasini bildiradi. Bunday to'lovlar mamlakatda mavjud chet el valyutalari zaxirasini kamaytiradi. Kapital harakati hisobida aktivlar bilan amalga oshiriladigan barcha xalqaro bitimlar o'z ifodasini topadi. Bular chet elliklarga aksiyalar, obligatsiyalar, ko'chmas mulk va hokazo sotishdan olinadigan daromadlar hamda chet eldan aktivlar sotib olish natijasida vujudga keladigan sarf xarajatlar. Pulning jahon xo'jaligida amal qilishi va turli xalqaro iqtisodiy aloqalarga xizmat ko'rsatishi bilan bog'liq iqtisodiy munosabatlar xalqaro valyuta kredit munosabatlari deb ataladi.
Xalqaro valyuta kredit munosabatlari pulning xalqaro to'lov munosabatida amal qilish jarayonida vujudga keladi. Valyuta bu mamlakatlar pul birligidir. Jahonda mavjud har bir milliy bozor o'zining milliy valyuta tizimiga ega bo'ladi. Bunda milliy va xalqaro valyuta tizimini farqlash zarur. Milliy valyuta tizimi valyuta munosabatlarining milliy qonunchilik va u bilan belgilanadigan mazkur mamlakatda amal qilish shaklini ifodalaydi. Uning tarkibiga quyidagi unsurlar kiradi: milliy pul birligi, valyuta kursi tartibi, valyutaning muomalada bo'lish shart-sharoitlari, valyuta bozori va oltin bozori tizimi, mamlakatning xalqaro hisoblashuv tartibi, mamlakat oltin valyuta zaxirasining tarkibi va uni boshqaruvchi tizimi, mamlakat valyuta munosabatlarini tartibga soluvchi milliy muassasalar mavqei. Xalqaro valyuta tizimi xalqaro valyuta munosabatlarining davlatlararo bitimlarda kelishilgan holda. Xalqaro valyuta tizimining tarkibiy unsurlari quyidagilar hisoblanadi: asosiy xalqaro to'lov vositalari, valyuta kurslarini belgilash va ushlab turish mexanizmi, xalqaro to'lovlarni balanslashtirish tartibi, valyutaning muomala qilish shart-sharoiti, xalqaro valyuta bozori va oltin bozori tartibi, valyuta munosabatlarini tartibga soluvchi davlatlararo muassasalar tizimi. Bundan ko'rinadiki, milliy va xalqaro valyuta tizimi unsurlari deyarli bir xil bo'lib, ular faqat tashkil etilishi, amal qilishi va tartibga solinishi miqyoslari jihatdan farqlanadi. Har qanday valyuta tizimining eng muhim tarkibiy qismlaridan biri valyuta kursi hisoblanadi. Valyuta kursi bir mamlakat valyutasining boshqa mamlakat valyutasidagi bahosidir. Valyuta kurslariga bevosita ta'sir ko'rsatuvchi omillar quyidagilar hisoblanadi: milliy daromad va ishlab chiqarish xarajatlari darajasi, milliy iste'molchilarning real xarid qilish layoqati va mamlakatdagi inflyatsiya darajasi, valyutalarga talab va taklifga ta'sir ko'rsatuvchi talab balansi holati, mamlakatdagi foiz stavkasi darajasi, valyutaga jahon bozoridagi ishonch va hokazo. Xalqaro valyuta munosabatlari o'ta beqaror, noaniq va tez o'zgaruvchi jarayon bo'lib, uni har bir mamlakat hukumatlari bilan bir qatorda valyuta moliya sohasidagi davlatlararo tashkilotlar ham tartibga solishga harakat qiladilar. Bunday tashkilotlar qatoriga Xalqaro valyuta fondi, Xalqaro taraqqiyot va tiklanish banki, Iqtisodiy hamkorlik va rivojlanish tashkiloti, Xalqaro rivojlanish assotsiatsiyasi kabilarni kiritish mumkin. Xalqaro valyuta fondi o'ziga a'zo mamlakatlarning valyuta kursi va to'lov balanslarini tartibga soladi. Ularning valyuta moliyaviy muammolarini hal etish maqsadida kreditlar ajratadi. Rivojlanayotgan mamlakatlarning ko'p tomonlama to'lovlari tizimini va tashqi qarzlarini nazorat qiladi. Yevropa valyuta tizimi 1979-yilda Yevropa iqtisodiy hamjamiyatiga kiruvchi davlatlar tomonidan valyuta kurslarini barqarorlashtirish maqsadida tashkil etilib, bu davlatlar o'rtasidagi to'lov jarayonlarini amal qiluvchi Yevropa valyuta birligi EQ muomalaga kiritildi. Iqtisodiy va valyuta ittifoqi Yevropa valyuta tizimi amal qilishi natijasida tashkil etilib, u quyidagilarni taqozo etadi: moliya bozorlarining to'liq integratsiyalashuvi, kapitallar harakatining to'liq erkinlashuvi, barcha valyutalarning to'liq investitsiyasini ta'minlash va pirovardida milliy valyutalarni yagona valyuta bilan almashtirish. Xalqaro tiklanish va taraqqiyot bankining faoliyati ham xalqaro valyuta moliyaviy munosabatlarni tartibga solishga yo'naltirilgan bo'lib, u o'zining ikkita filiali, Xalqaro moliyaviy korporatsiya hamda Xalqaro rivojlanish assotsiatsiyasi bilan birgalikda Jahon banki tarkibiga kiradi.